Gelirken hürmetli milletdoşlarımıza, vatandaşlarımıza şünçeli hürmetli vaktiyle ayırmasından bizden webinarımızı təşrif buyurganlığı için katkı rahmet. Benim ismim Ulug'un Nur Muhammedov. Ben Chicago Özbek Amerika Teşkilatı'nın kengeş azasıyım. Bugün bize de güdeyen bir kızık, hemen artık kutluyken, bize aile bir bölü, ve yalanım benim. Ve de artık kutluyken webinar bölü ötedi. Demek webinarımızın mavzusu, artıkça bazen bilen bölgen sınavım. Biz aynı speakerimize, bize güdeyen kurmak olaydı insan, Faruk Şamsutdinov. Faruk Şamsutdinov ve ulanı webinarlar doğrusu da yapıştan alını kısaca eti otmakçıma. Demek bu webinar Chicago Özbek Amerika Teşkilatı tarafından üyüştürülü yaptı. Chicago Özbek Amerika Teşkilatı bu no devlet teşkilat. Hem de bu Chicago'da joylaşken, yani Illinois ştatında Chicago şehrinde joylaşken. Şu maksadımız, yani Özbek dilini, Özbek medeniyetini, mukaddes dinimiz İslam'ını, hem de uçu Özbek ananalarını, özümüz hani Chicago'da yaşayarak hazır ikinde millet dostlarımız bilen birge buluşuş, şu bilen birgelikte farzatlarımız diye, hani şunları tanıştırır. Her halde kopçuluğumuz aileliğimiz, farzatlarımız şu tıkatlı buluşfattı, yani az mı kop mu farzatlarımız Özbekistan'ı, Özbek medeniyetini, İslam'ını tanıtıp, ulanı bir her tamamen yetük insan kılıp terbiyeler. Şu aslında bize kopun çıvışı her hal tedbirli üyüştüremizi, her hal misal için medeni tedbirli, içtimai tedbirli, yani piknikli üyüştüremiz müstakil, Özbekistan müstakilliğini nişanlaş niyeti de hayat bayramları üyüştürerdik. Lekin hazır lockdown bugün için, şu kop narsalarını şu webinar arkayı üyüştürüşke karar kıldık, yani toxtamayamız. Biz hani YouTube'da kanalımız var. İltimos yoqqa borib podpisatsiya qilinglar yoki ba'zi bir videolarimiz bor. Ana o'sha videolarimizni kuzatinglar. Shu bir akamizdan shu fikr chiqdi. Ya'ni kelinglar, hozir odamlar bilan, ya'ni millatdoshlar bilan hozir ko'risha olmaymiz. Kelinglar bir webinar qilaylikda, shu muloqotlarimizni davom ettiraylik deb. YouTube kanalimizga borsanglar, mana hozir ko'ryapman. Ya'ni bolalarimizga IT'ni o'rgatish bo'yicha webinar qildik. Behzod Azimov tomonidan, Amazon'da mutaxassis. Shu bilan birga shu Amerikada yashaydigan millatdoshimiz borlar, Dila opamiz bilan o'sha uy xarid qilish bo'yicha qanaqa uy sotib olish kerak, shular bo'yicha bir webinar qildik. Keyin Gulshanbek Ravshanbek bizani yana kengash a'zosimiz, ular bilan o'sha IT sohasida ish topish masalalari bo'yicha, chunki hozir pandemiya bo'lganiga ish topishlar ham ancha qiyin. Shu bo'yicha nima deydi, ishlar qildik yoki mani o'zim o'sha akademik yozuv bo'yicha, ingliz tili akademik yozuv bo'yicha, akademik writing deydi, shu bo'yicha webinar qildik. Ya'ni maqsadimiz shu har xil o'zimizni bilimlarimizni, ko'nikmalarimizni millatdoshlar bilan, vatandoshlar bilan bir bo'lishish. Shu asnosida mana shu Farruh Bey'dan ham iltimos qildik, mana shu bo'yicha webinar qilib bering deb. Farruh Bey'ga kattakon kattakon rahmat. Hozir Chicago'da soat kunduz kuni 11, shanba. Qirg'izistonda soat kechqurungi 10, O'zbekistonda bo'lsa kechqurungi soat 9. Bizani kelib kuzatayotganingizga kattakon rahmat. Bu video yozib olinadi. Keyin YouTube'ga xudo xohlasa qo'yamiz. Like bosasizlar, dislike bossinglar ham mayli. Bizani kuzatishda davom etinglar. Endi Farruh Bey'ga kelamiz. Farruh Bey Shamsutdinov. Chicago Özbek Amerika tashkilotining vitse prezidenti. Bizani vitse prezidentimiz bo'ladilar. Shu kishi nima desalar o'sha narsa bo'ladi. Bizani prezidentimiz. Bizani prezidentimiz bo'lsa Olimbek Sharipov. Shu bilan birgalikda bizani boshqarishadi. Juda ham zo'r inson, biz hurmat qilamiz oilaviy. Ya'ni anu bo'ladi-ku. Endi Farruh Bey nima deydi? Maddohligiga kirmasin-ku. Ya'ni misol uchun o'zi yosh bo'lsa ham ko'p narsaga erishgan inson Farruh Bey. Ko'p narsada maslahat olamiz. Shu bilan birga Farruh Bey tadbirkor. Nima deydi? Agar Chicago'ga kelgan bo'lsangiz, Farruh Bey Shamsutdinovni bilmasangiz, iltimos bilib oling. Chunki hatto bo'lmasa, unchalik maqtormanki, agar yo, bugun maqtayman webinarda, boshqa payt maqtayman. Juda ham yaxshi inson. Shu bugun ham ya'ni o'sha mavzuni tanlashda ham, ya'ni ortiqcha vazn bilan bo'lgan sinovim shu mavzuni xudo xolisa yoritadilar. Xullas, formatimiz qanaqa bo'ladi, Farruh Bey? Yarim soatcha bir gapirasiz. Keyin xudo xolisa undan keyin 20 minut savol javob qilamiz. Siz gapirayotgan paytda man xudo xolisa odamlarni postlarini o'qib, bitta bunda formatga keltirishga harakat qilaman. Shu so'z sizga, iltimos. Rahmat katta. Ulug'bek aka, man taklif qilganlaring uchun. Aslida hozir prezentatsiyani boshlaganda buni ham aytaman. Ya'ni
Unda prezentatsiya boshlaylik, o'sha yerda keyin gapirib ketaman. Hozir. Mayli, shuna qilamiz, bemalol siz. Nima qilasiz? Share qilasiz, nima? Ozgina prezentatsiya tayyorlagan edim. Zo'r, chiqdi prezentatsiya, ko'rinmoqda. Aha, anaqa expand qilsiz, katta qilsiz. Zo'r, so'z sizga omad. Okay, bismillah, deb boshlaylik. No diet lifestyle deb boshlay dedim bu prezentatsiyamga, chunki hozir qilgan dietlarim haqida, dietalarim haqida, keyin ya'ni bu oshiqcha vazndan qutulish masalasida nima qilganlarimni sizlarga aytib beraman, xudo xolosa. Lekin bu nima titlni tanlashimda ham o'ziga yarasha bir nimasi bor. Ya'ni dietalarni o'zim juda ko'p dieta qilganim uchun dietalarga ishonmaslik mashkul, lekin dietadan tashqari bu lifestyle, ya'ni bizda hayot tarzimizga aylanishi kerak bo'lgan narsa nimasida yozdim. Bu yerda disclaimer qilmoqchiman. Ya'ni disclaimer deganda, ya'ni men bir dietachi yoki bir doktor yoki bir nimadir nutritionist, o'sha nima yeyish kerak, nima yemaslik kerak haqida bir ekspert emasman. Men faqatgina o'zimni boshimdan o'tkazgan tajribalarimni aytib beraman. Agar men qilgan narsalarni qilmoqchi bo'lsalaring, birinchi bir doktorlaringdan gaplashib ko'ringlar. Ular nima ruxsat berishsa, yoki hammada har xil situatsiya bo'lishi mumkin. Hammani organizmi bir xil emas. Hammada har xil reaksiyalar berishi mumkin. O'shaning uchun bizni ko'rib turgan akalarimizdan, opalarimizdan shuni so'rayman-ki, ekspert emasman, lekin boshimdan o'tkazgan narsalar sizlarga aytib beraman. Agar yoqsa, o'zlaring tajriba qilib ko'rmoqchi bo'lsalaring, nima qilishlaring mumkin, ya'ni qilib ko'rishlaring mumkin. Lekin men qilgan narsalarda ko'pini juda ko'p odamlar qilishgan va foydasini juda ko'p odamlar ko'rishgan. Bu faqatgina bir nima emas, ya'ni o'zim o'ylab chiqqan narsa emas. Ko'plar tomonidan approve qilingan metodikalar. Mani hikoyam, ya'ni men unchalik ham yoshligimdan, odamlar ba'zilari yoshligidan og'ir vazn bilan har doim problemalari bo'lgan insonlar bo'lishi mumkin. Ya'ni men Amerikaga kelganimda uncha vaznim ham yaxshi edi. Ortiqcha vaznimni men Amerikaga kelgandan keyin olishni boshladim. Lekin undan oldingi problemam bo'lmagani uchun aslida semirib ketgan, ya'ni oldindan problemasi bo'lmagan, keyin semirib ketgan insonlarga balkim ko'proq foydasi bo'lishi mumkin deb o'ylayman bu hikoyani. Dietalarga kelsak, dieta agar masalan dieta haqida gaplashmoqchi bo'lsangiz, har bir inson balkim o'zi bilgan holda, bilmagan holda, birovdan eshitgan holda yoki bir televizorda yoki bir kitobdan o'qigan holda bir dieta eshitgan va u dietani balkim qilib ko'rishga ham harakat qilgan. Shunchalar ko'pki bu dietalar haqida nima informatsiya, даже o'sha kitob sotadigan Amazonga kirib turib diet books desangiz 50 mingga yaqin kitob bizga nima qilyapti, tavsiya qilyapti, mana shu dietalar haqida 50 mingga yaqin kitob bor. Ya'ni aslida har xil ya'ni informatsiya kirililigi deymiz-ku, ya'ni juda ko'p informatsiya bor bu bilan aloqali. Juda ko'p yozilgan kitoblar bor. Hatto men bu shu dieta ishlarini boshlagandan keyin shunday ko'rdimki, odamlar ya'ni scam dietalar bor. Ya'ni hech qanday bir nimasi yo'q, o'zi vujudda bir vazn tashlash bir nimasi bor boshida. O'shalarni hatto ishlatib, kitoblar sotib million dollarlar qilgan insonlar bor. Ya'ni bularda YouTube'larda juda ko'p anaqa bu scam deb nima qilishadi. Hatto
dorilar sotiladi, pil deyishadi. Ya'ni bularni chiqarsinmi, masalan, pil masalasida ko'p dietistlar yoki doktorlar aytadiki, bunday narsa qilmanglar, ya'ni dorilar bilan bunday nimaga kelmanglar. Men qilgan dietalarimni aytmoqchi bo'lsam, dietalarimda eng katta ko'p qilgan dietalarimdan bittasi bu Dukan diet bo'lgan, keto diet, keyin 14 kunlik Swiss diet degan dietalar bor. Dukan dietda low carbohydrate protein based fat diet deb aytiladi. Bu yerda karbohidratlarni juda oz yeyishdi, lekin high protein, ya'ni aslida bu dietani boshlaganimda menga juda yoqqan edi. Och qolish yo'q. Har doim ovqat yesangiz bo'ladi, lekin go'sht yeysiz. Bitta savol so'rasam maylimi, Farhod? Yeah, yeah. Demak, bu siz demak, bu muvaffaqiyatsiz dietalar to'g'risida gapiryapsiz hozir, to'g'rimi? Yeah, hozir muvaffaqiyat, ya'ni my failed diet, to'g'ri, men uni ko'ribman. Ya'ni dieta qilib vazn tashalmagan dietalarim bu. Aslida tashaganman, lekin juda oz. Keyin ularda research qilsam, orqasidan o'qib nima qilganimda, ya'ni vujudda o'zini boshida masalan yeyishni to'xtatish yoki ba'zi narsalarni yeyishni to'xtatganingizda vujud ichidagi detoxination deb qo'yadi. O'sha nisbatida 10 pound 15 pound yo'qotganingiz nimasi bo'ladi. Bu Dukan dietda faqatgina go'sht yediradi. Xohlagan vaqtingizda soat 12, 1 kechqurun qachon qorningiz och qolganda go'sht yesangiz bo'lardi. Keyin keto diet nimasini dietasini qilib ko'rganman. Keto dietda low carb high fat deb bo'ladi. Ya'ni bu yerda ham karbohidratlarni keyin o'tamiz bu haqida, lekin karbohidratlarda karbohidratlarni oz yeyish, lekin yog'li narsalar faqatgina ya'ni karbohidratlar high fat deganimizda shakarli narsalarni to'xtatib, yog'li narsalarga o'tish nimasi bor. Keyin bu 14 kunlik Swiss dietni bu ochiqchasi juda qiyin bo'lgandi men uchun. Hatto ya'ni ovqat yemaslikka o'xshagan bir narsa edi. Faqatgina saharlab bir qahva ichasiz va kechqurun ikkita tuxum yeysiz. Shunaqa bir juda qiyin bir nima edi. Shularni qilgandim, lekin hatto Swiss dietni hozircha ham eslolmayapman, chunki juda qiyin o'tgandi men uchun. Uni bir marta qilganimda tashlagan, lekin bu Dukan diet bilan keto dietni har doim qilishga harakat qilib, 10 pound 15 pound tashab, ya'ni 5-6 kilo tashab, keyin yana qaytib, undan ham ko'prog'ini olish nimasi juda ko'p bo'lardi. Demak, Farhod, demak, bu yerda hozir ba'zi odamlar so'rashyapti, ya'ni nima deydi, Chicago's Back America tashkilotining go'zal tomoni, bizda Chicago'da yashaydigan ingliz zabon vatandoshlarimiz bor. O'zbekiston hamda Chicago'da yashaydigan o'zbek zabon hamda Qirg'iziston, qardosh respublikada ham yashaydigan o'zbek millatdoshlarimiz bor. Demak, mana bu yerda ba'zi bir terminlarga ham bir yorug'lik kirib ketasmi? Yo'q, yorug'lik kirib ketaman. Hozir bu yerda faqat dietalarni aytib bermoqchi edim. Bu yerda eng ko'p o'sha Dukan keto dietalarni qilganman. Dietani boshida qilganingizdan keyin keyin dietani tashlaganingizda ko'proq vazn olish nimasi bor. Ya'ni dietani boshlash bu bitta narsa, lekin oxiriga yetkazmasangiz undan ham ko'proq kilo olishga olib keladi. Endi bu yerda low carb bu naslda keyin bu yerda bitta narsani esimdan chiqarib qo'ydim. Shu dietlarda oxiriga yetganingizda bu fasting masalasiga keyinroq kelaman. Dukan diet va keto dietlarda qilganimizdan keyin bu low carb high fat deb qo'yadi. Keyin low carb high protein masalalari bor. Bularga kelaman.
har bir dietada, masalan, ko'p dietani oxirini qaraganingizda siz idealni nima vaznga yetganingizdan keyin hammasi roza tutishlikni tavsiya qiladi. Bu roza tutishlikni aqlimizda tutaylik, chunki bunga qaytib kelaman yana. Endi terminologiyaga kelsak, terminologiya deganda aslida bizni vujudimiz qanday ishlashini o'rganib chiqishimiz kerak. Agar o'rganib chiqishni o'zim o'rganib chiqqan edim. Nimaga men aslida bu yerda bizni nimamiz bor? Hozir bu yerdan aytib ketaman. Vujud, vujudimiz, masalan, yoshligimizdan agar bizni nima qiladigan bo'lsak, yoshligimizda ko'p ovqat yeymiz, bolalarga nima berayotganimizni ham bergan hamma narsamiz yurishadi. Nimaga? Energiya juda ko'p ishlatishadi. U energiyani vujud o'sish uchun ishlatadi. Lekin bir vaqt kelganda uje sizda o'sish, ya'ni vujud o'sishni to'xtatgandan keyin siz olgan kaloriyalaringizni, olgan ovqatlaringizni, ya'ni olgan energiyangizni yo'qolmaganingizda vujud ularni nima saqlashni boshlaydi, ya'ni nima deb qardi anglizchasida depozit qilishni boshlaydi o'zini nimasiga. Va bular o'sha belly fat degan nimamizda qorin atrofidagi semizliklar yo'q keladi. Bu yerda ikkita vujudni vujud ikkita narsadan energiya oladi. Ya'ni biz ularni body fluid deymiz. Biz mashinaga agar benzin qo'ysak, mashina benzin bilan yuradi, lekin bizning vujudimiz ikkita narsa bilan yuradi. Bu bittasi o'sha glyukoza, bularni qisqa aytganda karbohidrat deymiz, keyin yog'. Karbohidrat deganda aslida shakar, ya'ni vujudimizga tushgan shakar deb o'ylashimiz mumkin. Ikkita shakar va yog'. Bu karbohidrat, ya'ni buni ichiga kirishimiz mumkin, lekin bu juda anaqa nima, odamlar o'zlari karbohidrat nima deb oxtarib ham ko'rishlari mumkin. Keyin yeyotgan narsalarimizda nima karbohidrat, nima yog'ligini ajratib olishimiz kerak. Men o'shanda boshladim. Ya'ni nimaga semirishlik masalasi keldi aqlimga? Nimaga semiryapman? Nimaga buncha ko'p ishlarsa, masalan, oz yesam ham men hazlashib aytardim, ozgina havo, ko'proq havo yutsam ham, ya'ni nafas olsam semirib ketyapman deb. Aslida bu o'sha yegan narsalarimga e'tiborsizligim nima bo'lgan? Ham shakarda, ham yog'da yo'rganmiz. Shakar deganda karbohidrat nimalardan agar bo'lib chiqadigan bo'lsak, bular guruch, un mahsulotlari, non, pasta, ya'ni makaron mahsulotlari, shakarni o'zi, bular vujudga tushgandan keyin aytaylik, oq non yedingiz, oq non yoki bulochka yoki krosan yedingiz, bularning kaloriyalari juda katta va vujudga tushgandan keyin bu vujud bularni glyukozaga, ya'ni shakarga aylantiradi, qondagi shakarga va siz o'sha bilan energiya ishlatasiz. Lekin bu ham shakar ham yog'ni ishlatganingizda vujud hamma narsani ishlata olmagani uchun, ya'ni buni energiya qilib ishlatib yubora olmagani uchun bularni depozit qiladi bizda vujudimizda, ya'ni qorin, ya'ni odamni semirtiradi qisqacha aytganda. Keyin bu o'zimi bu yerda nima qilaylik? Demak, o'sha narsalarni yaxshi aytib ketyapsiz, farq qo'y, chunki misol uchun odamlar so'rashyotibdi, misol uchun o'sha karbohidrat nima degani, misol uchun high protein nima degani yoki low carbohydrate. O'shani zo'r o'shnaqalarni iltimos etib ketsangiz yaxshi bo'ladi, chunki nima deydi? Anu sodda qilib aytganda, mana bu un degani, bu shakar degani qilib, o'shanisi juda ham yaxshi bo'ladi. Rahmat. Ya'ni bu yerda o'zimni educate qildim deb nima qilmoqchi edim, ya'ni aslida inson bilmagan narsasini o'rganish kerak. Ya'ni masalan, agar semirib ketayotgan bo'lsa, nimaga semirayotganini yoki arg'lab ketayotgan bo'lsa, nimaga arg'layotganini. Hamma insonda o'ziga yarasha metabolizmasi bor. Ba'zilarki yaxshi ishlaydi, ba'zilarki yaxshi ishlamaydi. Ba'zilari hatto ovqat yemasa ham semirib ketaveradi. Bu hali biz zob deymiz, tiroid.
o'sha kasalligi bo'lishi mumkin, ya'ni doktorga bir ko'rinishi kerak. Ya'ni men o'zimda men nimaga semirib ketyapman degan savol tug'ilishni boshladi. Aslida birinchi semirishni boshlaganimda o'zimdan o'zim ya'ni ham ovqatni yeyishni ham yaxshi ko'rgan insonman. Lekin aynı vaqtda bunchalik nimaga semiryapman deb o'zimga o'zim savol berib va aslida o'zimni educate qilishni boshladim. Bu o'zim izlanishni boshladim. Kitoblar, o'sha dokumentalni filmlar, YouTube'da juda ko'p nimalar bor. Bularni oxtarib, keyin shu vujud aslida qanday ishlaydi, shuni o'rganishni boshladim. Vujud biz yegan narsalarimizdan yoki mi yoki kasalliklardan semiradim. Aslida keyin yegan narsalarimizni qarab chiqdim, ya'ni uyda yeyotgan narsalarimizni. Ya'ni biz saharlab o'tiramiz, non, qaymoq, asal, shakarli choy ichamiz, qahvani ichamiz, abetda borib bitta lag'mon yeymiz, keyin kechqurun kelib uyda mont yeymiz. Ya'ni bularni qarab chiqamiz, aslida vujudga rahmimiz keladi, ya'ni vujud buncha narsani qanday qilib qachon nima qilish kerak, ya'ni qachon ishlatib energiya qilib siz uni ishlatib yuborishingiz kerak. Ya'ni hozir biz примерно bir 3500 kalori haqida ketyapti bir kunda. Bu narsalarni o'rganish boshladim. Ya'ni bizni ko'rayotgan akalarga, opalarga tavsiyam yeyotgan narsalaringni ozgina o'rganinglar. Nima yeyapman? Bu nima? Ya'ni nonni ichida nima bor? Ya'ni karbohidrat bo'lsa, bu vujudga tushgandan keyin qanaqa reaksiya oladi? Yog' yeyotgan bo'lsam, vujudimdagi yog'lar qanday qilib qayerda to'planadi? Bular qanday qilib ishlanadi? Protsessi qanday bo'ladi? Bularni o'rgangan sari aytasizki, ya'ni shu vaqtgacha yashab yurganimiz zamoncha nima ekan deysizda, vujudda haliga juda qiynab yorgan ekanmiz deb. Keyin bularni o'rganishni boshlagandan keyin albatta yeyish shaklim ham o'zgardi. Yeyish shaklim, nima ovqatlarni tanlash shaklim boshlandi. Biz men aslida aytayapmanki, bu hozirgi vaznda примерно 100 kiloga yaqin edim. Hozir 76 kilo atrofidaman. Buni 6 oyda ichida berdim, lekin bundan oldin qilgan juda ko'p dietalarim bordi va hammasida men fail bo'lardim. Nimaga? Chunki shu hozirgi sizlarga aytib berayotgan narsalarni bilmasdim. Ya'ni high fat nima, high karbohidrat nimaligini bilmasdim. Ya'ni yetgan narsalarimni ko'r-ko'rona yerdim, masalan, aytaylik shakar choy bilan bitta tort yerdim. Ya'ni ikkalasi ham shakar vujudga tushadi, uni timbola soat 10-10 yarimda yerdim, ya'ni u shu nimalar bo'lardi. Keyin albatta ozgina semirgandan keyin ya'ni o'zimni noqulay his qilishni boshladim. Buni ya'ni doktorga borish nimam yo'q edi, ya'ni bir hech qanaqa problemam yo'q edi, lekin doktorga borganimda bizda borki Amerikada general check up har 6 oyda bir boramiz. 6 oyda bir borganimizda doktor analizlarni olgandan keyin aytdiki, tabriklayman desam, birinchi class obesity bo'lsan, ya'ni semirib ketibsan, ya'ni vujudda juda ko'p nima bor. Xolesterol ko'tarilib ketdi dedi, keyin işte jigarda yog'lanma bo'pti dedi. Aslida bir kasalligim yo'q edi, ya'ni o'zim bir nimam yo'q edi, lekin doktorga borganda shu narsalar bor edi menda. Keyin aytdiki, at least ya'ni en ozidan bir 25 kilo vazn tashlashing kerak dedi. Bo'lmasa bu ketishda yaxshi bo'lmaydi dedi. Keyin o'sha dietalarimda aslida nimalarni ko'rdim, xatolarini ko'rdim. Ya'ni bu masalan meni xolesterol nimaga oshib ketganini nima qildim, o'yladim. Xolesterolimni masalan ketogenik diet qilganimda faqatgina fat yerdim. Ya'ni karbohidrat yemasdim, ya'ni shakarli narsalar yemasdim, non yemasdim, guruch yemasdim.
juda ko'p narsalar yemasdim, lekin yog' ko'p yerdim. Go'shtli hali yog'li go'shtlarda masalan shashliklar, lamb chops, steaklar juda ko'p shunaqa narsalar yerdim va vujud ya'ni bu buncha yog'ni ham ishlata olmaydi va xolesterolga xolesterol ko'payib ketdi. Jigarda yog'lanma boshlandi. Nargi tarafdan dukandayotga qarasangiz, u yerda ham faqatgina go'sht, ya'ni bir balans yo'q edi. Ya'ni uni yesangiz bu yerdan boshqa narsa chiqib keladi. Buni qilsangiz bu yerdan boshqa narsa chiqib keladi. Ya'ni juda ko'p nima dietalarda shunaqa bir nimasini ko'rdim, zararini ko'rdim. Ya'ni doktorga borib buni qilyapman desam, bu yaxshi, lekin manaqa problemasi bor. Uni qilyapman desangiz, bu yaxshi, lekin buni bunaqa problemasi bor deydi. Keyin bularni o'ylab, men o'zim qanday qilib bir dieta nimasi qilar, ya'ni kombinatsiyasi qilarmikin men deb o'ylab yurganimda bir inson bilan tanishib qoldim. Bu yerda bir hadisni ham aytib ketmoqchi edim. Ya'ni buni hayotimizga juda ko'p hali nimasi bor. Ya'ni biz buni esimizdan chiqarganimiz uchun bizda hozir shunaqa problemalar bo'lyapti. Ya'ni dunyoda ikkita narsa borki, buni ko'p vaqt insonlar nima qadrga yetishmaydi. Qadrga yetmaydi. Bu sog'liq bilan vaqt degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Aslida buni o'ylab yurganimdan keyin men bir inson bilan tanishdim. Ismi Zubeyr Güngör Uslu degan, shu Chicago'da o'g'li bor edi, Turkiyadan kelgan bir amaki edi, 65 yoshlarida Turkiyadan o'zini velosipedini olib kelgan edi. Qayerga borsa o'sha velosipedida yurardi. Keyin bir kun shu masalalarni gaplashib, shu arg'lash masalasini, keyin nima qilganimda menga Oydin Solih haqida ozgina aytib berdi. Mana shu pastda kitobini ham ko'ryapsizlar, Oydin Solih gerçekdi degan, ya'ni True Medicine degan bitta kitob, ya'ni Oydin Solih xonim haqida o'zlaringiz ham bir research qilib ko'rishlaringiz mumkin. Oydin Solih asli ukrainalik bir ayol, keyinchalik islomni qabul qilgan, o'zi doktor va sunnatdagi sog'liqqa foydali bo'lgan narsalarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayotidan olib, shu kitob shaklida qilib chiqqan. O'sha kitob haqida menga aytib berdi. O'zi Zubeyr aka o'zi Turkiyada nima aptekalar 3-ta 4-ta aptekasi bo'lgan bir inson. Aytadi, men bu ayolni tanimasdan oldin 10ga yaqin xronik kasalliklarim bor edi dedi va hammasiga примерно bir 10-15 ta tabletka ichardim dedi kunlik. Bu o'sha ya'ni nima shakar kasalligi, o'sha davleniya, juda ko'p kasalliklarim bor dedi. Keyin bu Oydin Solih xonimni taniganimdan keyin dedi, menda juda ko'p narsalar o'zgardi dedi. Ya'ni hayotimda sog'lom hayotga nimam o'zgardi dedi. Hayotimda juda ko'p narsalarni almashtirdim dedi. Ya'ni bu ayol tanigandan keyin. Keyin menga ham shu kitobni tavsiya qildi. Men ham kitobni oldim, o'qishni boshladim. Kitobda birinchi chapteri o'sha bizda organizm, ya'ni ichimizdagi organizmlar qanday ishlaydi. Ya'ni biz qorindan boshlab miyaga, oshqozonimizdan miyaga boradigan signallar hamma shularni hammasini detallik qilib tushuntirib bergan. U yerda bir nimasi bor edi. Ya'ni bir example nimasida menga juda yoqqan. Ya'ni o'z qornimizni, ya'ni oshqozonimizni bir uy kabi hisoblasak, o'zimizda yashayotgan uyimizda bir o'ylaylik. Vujudga yegan ovqatlarimiz, kelgan mehmonlar deylik uyga. Ya'ni biz 3 mahal, ya'ni ba'zilarimiz 3 mahal snacklar bilan, balkim 4-5 mahal bo'lib ketishi mumkin, ya'ni orada snacklar bilan.
uyumuzga 5 mahal mehmon kelganini o'ylaylik. Uyumuzga 5 mahal mehmon kelsa, uyumiz ya'ni qanchalik toza bo'ladi? Ya'ni to'xtamasdan odam kelaversa, ya'ni aytaylik 1 oy shunday kelsa, uyumiz balki 1 oydan keyin ya'ni ko'r bo'lmas holatga kelishi mumkin, to'g'rimi? Ya'ni vujudimiz ham aslida xuddi shunday. Ya'ni bizning vujudimiz bizning aslida oshqozonimizning funksiyalaridan bittasi faqatgina nima ovqatni hazm qilish funksiyalaridan faqatgina bittasi. Lekin oshqozonda 20-30 ta boshqa funksiyalari bor. Lekin biz kuniga 5 mahal ovqat yeganimiz uchun oshqozon faqatgina bitta funksiyasini ishlatishga harakat qiladi xolos. Unda ham har doim muvaffaqiyatli bo'lmaydi, chunki siz 5 mahal ovqat yeganingizda siz uyingizda bitta odam aytaylik 5 mahal mehmon kelgandan bitta aloqa uborchisi ayol olsangiz, u ham nima qilmaydi? Uspet qilmaydi. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? Ya'ni biz uyimizda yaxshi qaramasak, ya'ni o'sha oshqozonimizni yaxshi qaramasak, aslida bizni oshqozonimiz, ya'ni ichimiz nimamiz bir musurxona bo'lib ketishi mumkin. Ya'ni juda bu musurxona sizni bizni nimaga olib keladi? Semirtirishga olib keladi. Ya'ni ichimizda sog'lom bo'lmagan timboli hozirgi vaqtlarda, ya'ni Amerikada yashayapmiz. Ya'ni ko'p ovqatda haqiqiy funksiyasi yo'q. Ya'ni hammasi kimikatlar bilan nima qilingan, support qilingan, GMO deymiz. Ya'ni agar ularga ham organik agar olib yemasak, faqatgina ko'chadan organik yoki GMO bo'lgan bo'lmaganligiga qaramasdan yesak, bizi haqiqatan ichimiz bir axlatxona bo'lib ketishi mumkin. Va men shuni his qildim. Ya'ni aslında ichimiz bunday tashimizdan semizgina chiroyli bo'lib ko'rinishimiz mumkin, lekin ichimiz axlatxona bo'lib ketgan deb o'zim nima qilishni boshladim. U yerda ham aslında Oydin Solih aytadiki, oshqozonimizni faqatgina bitta funksiyalardan bittasi hazm qilish, lekin undan tashqari 20-30 ta funksiyasi bor. Biz ularni amalga oshirishga imkon bermaymiz oshqozonimizda. Va bularni o'rganib chiqqanimdan keyin aslida bu Oydin Solihda bizga beradigan eng katta, ya'ni qisqa qilib aytganda tavsiyasi nima? We need to give a break deydi-ku, oshqozonga dam oldirish kerak, tanaffus berishimiz kerak. Tanaffus berishimiz kerak, ya'ni uyda bir tozalab olish uchun. Ya'ni aytaylik bir mahal mehmon kelsa, uyingizni yana tozalab nima qilishingiz mumkin. Lekin 2 mahal, 3 mahal kelsa tozalanmasligingiz mumkin. Hatto ba'zi kunlar deydi, uyga mehmon olmaslik kerak deydi. Nimaga? Detalni tozalash uchun. Ya'ni aytaylik, uyar divanda tagida, stolda tagida narsalar qolib ketishi mumkin, tashalib o'shalarni detalni tozalash uchun biz vujudga kerak bo'lsa nima qilmasligimiz kerak. Hech qanday bir oziq-ovqat olmasligimiz kerak va bu yerdan fasting nima suv oruji deb qo'yishadi, water fasting deb qo'yishadi turklar. Nima anglizchasi water fasting, turklar suv rozasi deb qo'yadi. Bu ayol Turkiyada yashagani uchun ko'proq turkcha yozgan nimalarini. O'zbekchasi ham bor ekan, men so'rab surishtirsam Qirg'izistonda topishdi o'zbekchasini. Orischasi bor, ya'ni odamlar ozgina oxtarib o'qishlarini tavsiya qilaman. Bu ayol ya'ni aytadiki, ya'ni o'limdan boshqa Alloh izni bilan hamma narsaga davo topsa bo'ladi. O'limdan boshqa. Hatto bu ayolning shu kitobida shu bir 10 ga yaqin nimalari, patsientlarini feedbacklari bor. O'sha yozgan bu water fastingni ishlatgandan keyin tuzalganlari haqida aytib berishgan. Birinchi qanaqa kasalliklari bo'lgan, ba'zilarda rak kasalliklari bo'lgan. Hatto doktorlar 2-3 oyda vafot etasan degan nimalarda bo'lganda ham bular o'sha water fastingni nima qilib ishlatishib
tuzalib ketgan voqealar bo'lgan. Juda ko'p xronikchi kasalliklardan qutulganlar bo'lgan. Va bu Zubayr aka bilan gaplashganimda menga tavsiyasi sen hozircha faqatgina 2 kun roza bilan boshla dedi. Ya'ni ozgina vujudingni o'rgat dedi. Ya'ni sen sirozu anaqa extensive nimaga kirma dedi. Ham birinchidan arg'laysan, ham sog'lig'inga erishasan. Bu aslida 2 kun roza hammalaring bilasizlar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizga bergan tavsiyasi, ya'ni sunnati. Haftada 2 kun roza tutish, dushanba va payshanba kunlari. Shular bilan boshla dedi. Va men o'sha payshanba va dushanba kunlari roza tutish bilan boshladim. Keyin qolgan kunlari hayot, ya'ni dietalarni tashashimdan yana bitta maqsad dietani qilasiz, lekin tugatganingizdan keyin yana eski hayotingizga o'tganingizda bu vujudingizga yomonroq ta'sir beradi. Ya'ni boshidagi meni yozgan nimamda ham no diet lifestyle degandim. Ya'ni dietasiz hayot tarziga aylantirishimiz kerak bu qilayotgan narsalarimiz. Ya'ni hayot tarzi deganimizda qanday? Ya'ni bu bir bizda har kunga bir nimamiz bo'lish kerak. Ya'ni ba'zi narsalarni hayotimizdan chiqarish kerak bo'lsa, hayotimizdan chiqarish kerak. Men hatto vegetarians bobam ko'rdim oxirgi bir 6 oy. Xabarimiz bor. Vegetarians bu haqida lekin nimada yozganim yo'q, chunki o'zimni haqiqiy bir vegetarian yoki vegan deb hali nima qila olmaganim uchun bir nima edi. Ya'ni biz unaqa qila olmaymiz shekilli. Ya'ni qilganlar bor, lekin payg'ambarimizning sunnati o'rta yo'lni tanlash, o'rta yo'ldan ketish, ya'ni ekstrem uni tashab faqatgina busiz yashayman yoki go'shtsiz yashayman yoki faqat vegan bo'laman deb emas. Ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam agar hayotini asli qarashimiz kerak ekan degan nima keldi? Aylanib-aylanib yana o'zimizga qaytdim. Ya'ni boshqa joylarni juda ko'p oxtarib, boshqa dieta, algi nimalarda western knowledge deb aslida biz o'zimizga qarasak, bizda aslida kamchiligimizdan ham bittasi mana shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'zim uchun aytayapman, ya'ni o'zimizni bilmaganimiz, ya'ni islomni bilmaganimiz, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sunnatini bilmaganimiz biz uchun juda katta minus deb o'ylayman. Keyin o'zim o'ylab chiqdim, ya'ni nimalarni yesam bo'ladi, nimalarni yesam bo'lmaydi. Ya'ni go'shtni bir 6 oycha to'xtatdim, faqatgina go'sht nima shu yashilliklar, salat ko'proq, keyin shu nima vegetable soup deydi-ku, tomatni soup, keyin shunaqa go'shtsiz narsalarni iste'mol qilishni boshladim. Bu arada roza tutishni ham boshladim, o'sha dushanba va seshanba kunlari. Bularni ozgina qilishni boshlaganimdan keyin meni nimamda, vaznimda va hayotimda juda ko'p pozitiv tarafga o'zgarishlarni ko'rdim. Keyin buni ko'proq o'qishni boshladim. Keyin 36 soatlik roza sini qilib ko'r dedi. Nima Zubayr aka, 36 soatlik roza qanday bo'ladi? Bozor kuni soat 7 dan keyin yeyishni to'xtatasiz. Soat kechki 7 dan keyin. Keyin bozor kuni saharlikda, ya'ni dushanba saharlikda faqatgina bir stakan suv ichasiz. Keyin ertasi kuni full day roza tutasiz iftorgacha. Iftor bo'lganda iftoringizni suv bilan ochib, ertasi kuni, ya'ni seshanba kuni saharlab bir stakan toza siqilgan sok, ya'ni ko'chadagi soklardan emas, o'zingiz qilasiz, o'zingiz yoki ko'chada ham organik soklar bor, o'shalardan yoki ozgina bodring, pomidor bilan nima qilishingiz mumkin. O'sha 36 soatlik fastingni ochib, abedda faqatgina ozgina salat, keyin kechqurunga уже bir mahal o'sha
main course deyişiz mümkün. Yani bu 36 saatlik roza deb hisoblanadi. Bular da qilishni boshladim. Bular da har hafta qilishni boshladim. Ya'ni bozor kuni uje bilaman, shu men roza tutadigan kunim, ertasi kuni to'xtataman. Seshanba kuni to'xtataman. Bu nima derdi? Juda nargi dushanba va payshanba kunlar davom etadi va bu 36 soatlik kirib keldi hayotimiz ichiga. Bu arada aytib ketmoqchiman, ya'ni hayot tarzi qilish uchun bu faqatgina o'zingiz emas, oilaviy bo'lgani yaxshiroq. Bu arada shu menga support qilib yordam bergan uchun ayolimga ham rahmat deb o'tib ketmoqchiman. Chunki uyda agar uydagi nimalar ayolingiz boshqa ovqat yesa yoki bolalaringiz boshqa ovqat yesa, ota-onangiz bilan yashasangiz ular boshqa ovqat yesa, sizga faqatgina adelni har doim bir nima qilish juda qiyin. Bu narsalarni o'sha tushuntirib, ya'ni sog'lig'imizga zararli bo'lganini, keyin bolalar kerak bo'lsa bolalarga ham tushuntirib, ya'ni bu ba'zi narsalar, shakarli narsalar yeganimizda vujudimizda nimalar bo'ladi, bularni tushuntirganimizda ular ham tushunib shu narsaga amal qilishga harakat qilishadi va bizni oilada ham shunday bo'ldi. Hozir masalan biz uyda nonni faqatgina shu shanba kunlari, ana biz cheating deymiz bo'ladi. Unda ham Turkish Smith yeymiz. Haliga nima deydi? O'zingizlarni aldab xursand qilib. O'zimizni xursand qiladigan shu shanba kunimiz bor. Undan tashqari kunlardan non yeyilmaydi uyda. Bolalar ham yeyishmaydi. Ular ham o'rganishgan. Keyin oxirgi marta osh yeganimni ochiqchasi eslamayman. Keyin qozon kabob, monte, bunaqa narsalar yeganim haqiqatdan eslamayman. Hamma zo'r narsalarni yemayotgan ekansiz. Endi hayotda qanaqa ba'zi do'stlar bor, siz hayotdan qanday zavq olasiz? Endi ba'zi narsalardan ketishga to'g'ri kelar ekan, o'sha masalan sog'liq uchun, nima uchun. Aslida o'zingizni shu educate qilganingizdan keyin aqlam o'shanga to'g'ri buni qilmasligimiz kerak deb turib, o'shanga o'rganar ekan. A o'zingizni majburlab faqatgina dieta uchun qilsangiz, bu yurmas ekan. Ya'ni ko'rasiz, ertadan boshlayman deysiz-da dietani, shu bilan ertani ertasi bo'ladi, ertani ertasi tomorrow never ends deydi-ku, ya'ni hech qachon tugamaydi. Nima? Ketaveradi. O'shaning uchun bu 36 soatlik rozalarni qilishni boshladim va u orada nima? Ketoni ham aslida oxtarib nima qilayotganda keto dietda ham aytdimki, fastingda eslangan chiqarmanglar dedim. Har bir dietani oxirida siz ideal vazningizga yetganingizdan keyin sizga aytadiki, haftada eng oz 2 kun roza tut deydi. Qolgan kunlar xohlagan narsang yo'q, lekin 2 kun shu dietani nimasida saqla deydi. Nimaga? Vujud o'sha siz 4 kun, 5 kun ichida tashlagan narsalaringizni tozalash uchun. Keyin bu narsalarni o'rganayotganda o'sha intermediate fasting degan narsani o'rganish boshladim. Keyin buni o'rganayotganda otofaji degan narsani o'rgandim. Ya'ni otofaji aslida bir yapon olimi tarafidan nima qilingan, isbotlangan va bu yapon olimi Nobel nimasi olgan, sovrindori bo'lgan shu nimani topgani uchun, shu otofaji protsessini topgan uchun. Otofaji protsessi nima? Otofaji protsessi vujudimizdagi bir protsess. Vujud 16 soat och qolgandan keyin ichingizdagi kasal va kerak bo'lmaydigan hujayralarni yeyish protsessini otofaji deb atadi. Ya'ni aslida latinski nima, latin nimasidan qaraganda o'zini o'zi yeyish degan nimani qiladi. Otofajini o'rgandim. Otofajida shu bizga kerak bo'lmagan, nosog'lom, zararli
hujayralarda vujud o'zi yo'q qilar ekan, ya'ni o'zini o'zi davolar ekan desak ham bo'ladi. Ya'ni aslida yana uy misoliga qaytib boradigan bo'lsak, ya'ni detail cleaning qilar ekan. Hamma joyda detalni tozalar ekan vujud. Ya'ni biz ham masalan uyda haftada bir yoki 2-3 kunda bir detalni bir uborka qilinadi. U haligi qolgan kunlarda masalan divanni tagini plitsos qilmasangiz, u kuni divan tagini plitsos qilasiz, choynlarni hamma joylarini artib chiqasiz. Ya'ni o'shanga o'xshab otofaji, buni ham mana bu yerga yozish esimdan chiqib qoldi. Otofaji deb nima search qilsalar ham bu сразу chiqadi. Bu haqida juda ko'p kitoblar ham yozilgan. Otofajini o'rgandim va aslida qilayotgan mana shu Oydin Solihni nimasi ham shu nimada kelib chiqqan. Shu teoriyada, ya'ni vujud och qolgan sari ichidagi yomon kasalliklarni hujralarini yeb o'zini o'zi davolaydi. Ya'ni masalan Zubayr akan aytib berdim, Oydin Solih nimasi suv ro'zasini tutgan tutishni boshlagandan keyin 10 ga yaqin xronitskiy kasalliklardan qutilgani. Masalan bundan haligi o'rnaklar juda ko'p. YouTube'da ham water fasting deb yozsalaring o'zlarini mana shu nimalarini aytib bergan juda ko'p insonlar bor. Farq shu yerda savol so'rasam bo'ladimi? Hozir kelganda. Bo'ldi. Bu xronitskiy kasalliklardan qutuldi deyapsiz, o'sha xronitskiy kasalliklardan ba'zilarini misol berishingiz mumkinmi? Masalan, diabetlar nima? Diabetlar bunga kirishi mumkin. Masalan, bizda bir tanishimiz bor, har doim boshi og'riydi. Bunaqa kasalliklar, masalan, nimadan tension nimalari bor. Ya'ni bularda ya'ni sizlarga hozir noto'g'ri bir nima qilmang, ya'ni hammada har xil nimalari bor. Lekin eng hali ko'rilganlari o'zi masalan bizda masalan ayamizda o'zim ayamda qo'li og'riydi. Hatto shunga ham qarshi masalan men aytayapman, hozir sekin-sekin boshlashdi, ular ham qilishyapti. Shunga ham qarshi masalan artritga ham qarshi vujudda suvak og'rishlari, shunaqa narsalarga ham masalan yordam berishligi. Keyin ya'ni o'zimda bu kasalliklar bo'lmagan uchun hozir Gulshanbek bir sizga to'chni mana shu kasalliklar deya olmayman, lekin masalan o'sha kitobni qarab nima qilinsa menimcha ko'proq nimasi bo'ladi, lekin baribir ham bu nimani Oydin Solihni bu kitobidagi narsalarni amalga oshirishdan oldin mana ham doktor bilan konsultatsiya qilish kerak. Rahmat bor. Ayol hozir bu ayol aslida hayot emas, rahmatli bo'lib ketgan. 2014-dami shunaqa bir vafot etgan. Lekin bu ayolda hozir Turkiyada masalan bilaman juda ko'p doktor talabalari mana shu true medicine teoriyasi bo'yicha odamlarni davolashadi. Hatto bu masalan yaqinda bir rus dokumentalni film ham ko'rdim. Izroilda ham juda ko'p masalan alinaqa qo'llanilgan bir nima ekan. Hatto Samarqandda o'tgan yoz sinim borishuvdi dam olgani, u yerda Samarqandda shunaqa bir nima bor ekan, ochlik bilan davolash bir sanatoriyasi bor ekan. Qancha kun ham hech narsa, faqatgina suv bilan nima qilib, bu juda ko'p nima qilingan, lekin oz balkim eshitgan biz. Men Zubayr akadan oldin eshitmagan edim bu haqida. Keyin bu yerda masalan yoz nima qilib qo'ydim, ya'ni nimalarni to'xtatdim, keyin nimalarni nima qilib yeyishni boshladim. O'sha white bread, o'sha aytganda shakarli narsalar. Lekin faqatgina salat yeyishni boshladim. Salat hozirgi bir oxirgi bir oy, bir yarim oyda ozgina salatga nima tovuq aralashtirib chicken salad yoki o'sha beef ham yeyishni boshladim haftada bir marta balkim. Ya'ni mol go'shti, to'g'rimi? Ha, mol go'shti 2 marta. Shularni boshladim yeyishni. Keyin
Albatta bularni qilayotganimda shuni o'rgandimki, ya'ni men hali ham oz yeyapman, lekin yeyapman, ya'ni atlidiyonni bir 1500-2000 kaloriyaga yaqin ovqat yeyapman. Lekin bu hali ham masalan vaznimni tushirishga yetmayapti. Men unda nima qilish kerak deb izlanishni boshlaganimda nima ya'ni sport bilan sport deganda ozgina harakatchanlik qilishim kerakligini o'rgandim. Chunki faqatgina yeyish bilan aralash mumkin, lekin bu nimani hayotni juda zerikarli qilib tashlaydi, ham haligi hayot tarziga olib kelasiz, lekin buni yaxshiroq, sog'lomroq qilmoqchi bo'lsangiz, sport bilan birga qilishingiz kerak degan nimalarni boshladim, o'qishni boshladim va nima qildim va ishga masalan bu mani ishxonam bu yerda qarasalaring bu yerda hali ham ozgina semiz bo'lgan nimamida vazn pastda treadmill turibdi. Treadmillda masalan yurib ishlash nimasi boshlandi menda. Har kuni ishga borganimda eng oz 10 ming qadam bosish nimam bor edi, golim bor edi har kuni. Ba'zan bu ko'payib ketardi. Masalan, boshida yarim soat bilan boshlagandim, har kuni yarim soat yurardim. Keyin yarim soatdan 1 soatga chiqdi, 1 soatdan 1.5 soatga chiqdi. Oxirgi nima qilganim 4 soat yurgan 4 soat yurganimni bilaman. Masalan, shu nimada to'xtamasdan primerno 12 milmi, 13 mil bo'lganida. Ya'ni bu unaqa tez yuradigan treadmill emas, ham ishlashingizga, ham ayni vaqtda yurishingizga nima qiladi? Yordam beradi. Ya'ni bu yurish bilan boshladi, sportga kirib kelishim, ya'ni sport bilan shug'ullanishim yurish bilan boshladi. Hatto yurishni shunchalik ya'ni addicted bo'lib qoldimki, masalan 10 ming qadamni qila olmaganimda, kech bo'lsa ham kelib, chiqib ko'chaga yurib o'sha 10 ming qadamni qilib, keyin yotishga nima qilardim? Harakat qilardim. Keyin bu ozgina vazn yana ham yengillashdi boshlagandan keyin men bu fastingni bitta level tepaga ko'tara olamanmi deb o'ylashni boshladim. Demak, roza tutishni keyingi bosqichga olib chiqish. Nima, roza tutishni qanday qilib keyingi bosqichga olib chiqaman? Deb uni nima qildim. Keyin o'sha aytganimda ro'zani faqatgina 2 kun bilan boshlagandim. Nima? Keyin water fasting ni boshladim. U ham 36 soatlik ro'zalar. O'sha Farnoq bey, uzr so'rayman, mana shu savol bo'lib qoldi, water fasting, suv bilan ro'za tutish. Prosta so'rab qolishdik, farqi qanaqa oddiy ro'za bilan debdi endi. Oddiy ro'zada siz saharlikda ovqat yeysiz, keyin iftorda ovqat yeysiz. Bu yerda faqatgina suv ichasiz. Saharlikda ham suv ichasiz, faqatgina o'zi aytadi, masalan, ozgina stakanda ozgina suv ich deydi. Iftorda ham faqatgina 1-2 xo'plam suv ich deydi. Lekin deydi, agar iftorda ko'proq suv ichgin kelsa, xohlaganingcha ichishing mumkin. Suvda problema yo'q. Hatto choy ham ichishingiz mumkin. Water fastingda choy, kofe shakarsiz bo'lish kerak, chunki zero calorie bo'lgan uchun. Lekin tavsiya qilinmaydi suv bilan nima qilishingiz. Water fasting shudi. Intermediate fastinglar bor masalan. Amerikada juda mashhur bular. Masalan, 16 soatlik, 8 soatlik, shunaqa 24 soatlik intermediate fastinglar bor. U yerda kun bo'yi suv ham ichishingiz mumkin. Bizda masalan, islomiy tarafda ham savob olib ham nima ham sog'lom bo'lishni xohlasangiz, suv bilan faqatgina ro'zangizni yopasiz va suv bilan ochasiz. Ha, tushundim. Ya'ni kun mobaynida suv ichib yurmaysiz? Yo'q, og'iz yopganda suv bilan, keyin ochganda suv bilan. Okay, tushundim. Lekin masalan, bizda bitta boshqa akamiz bor edi. U akamiz suv bilan water fasting qilardi, ya'ni kun bo'yi suv ichaverardi. И fasting qilardi shunda. 16 soat, 24 soat. Keyin bu 36 soatlikni qanday qilib keyingi levelga, keyingi bosqichga olib chiqamiz deb, keyin masalan 3 kunlik
ozgina harakat qildik. 3 kunlik harakat qilgan qildik, keyin endi qiynalar ekan odam, ya'ni 3 kunlikda ham, uni ham masalan 1 oy, 2 oy ali nima mobaynida kutib qilish kerakda, ali o'zini bir nimasi bor. Keyin bir kun uyimizga bir mehmon kelib qoldi, 3 kishi Germaniyadan. Endi aka ovqat beryapmiz, zavtrakka bo'ldi bo'ldi rahmat deydi, oladi, nima qilmaydi. Keyin ozgina gapdan gap chiqib, gapdan gap chiqib qarasam 14 kundan beri water fasting qilayotgan ekan. Va buni 21 kungacha bormoqchiligini aytdi menga. Keyin u aka bilan telefonlarini oldimda, keyin yozishdi. Endi 21 kun golim dedi, lekin qachon necha kungacha bora olaman bilmayman dedi. Keyin keyinchalik telefonlashdik. Aka 23 kungacha boribdi. 23 kunga borib, keyin aytadi 23-chi kun bodring yedim dedi. Bodringni shunchalik shirin bo'lganini men hali tasavvur qila olmagan ekanman dedi. Keyin albatta bu oxirgi Ramazonda men bir nima qildim? Ya'ni 5 kunlik suv ro'zasi tutaldim. Va mana shu nima, ya'ni best Ramadan ever deb nima qilishimni ham sababi shunda. Ya'ni haqiqiy Ramazonda haqiqiy roza tutish aslida biz rozani ham masalan endi xato demayman-ku, lekin ozgina anaqa nima qoramiz ekanda, ya'ni roza tutyapman, kunduzlari och qolyapman deb saharlikda 3000 kaloriyani olib kirib, keyin kechqurun ham yana 3000 kaloriyani olib kirib, bu aslida biz ya'ni rozadan tutilgan maqsad bu emas ekanda. Ya'ni rozada aslida haqiqatan vujudga rest berishimiz kerak bo'lgan vaqtda biz vujudni juda ko'p qiynab qo'yar ekanmiz. Ya'ni iftorlarga borib, boshqa joylarga borib, buni bir doktorni nimasidan oldim, seminaridan oldim. Ya'ni agar 5 kun bu yerda 1 haftaligida, lekin men 1 haftadan 5 kunini qilaldim. Aslida buni bitta bir akamiz bilan qildik. Billa. Birinchi hafta faqatgina iftor va saharlik, bir hafta как нормальный qilasiz. Va unda ham endi normalni deganda ozroq, ya'ni biz eski nimamizda qamas, ya'ni saharlikka osh yeyilmaydi. Ya'ni bu unaqa nima emas, saharlikka juda yengil. Iftorda ham faqatgina balki bitta sup bilan nima salat yoki ozgina kichkinaroq bir alay nima main course. Bu yerda yana bitta nimani aytib ketmoqchi edim. Ya'ni o'zgarishlar, ya'ni hayot tarziga o'tishimdagi bitta nima serving size'larni almashtirdim. Ya'ni bizda masalan Qirg'izistonda chinilar bo'lardi. Sho'rva olib kelishardi, to'ldirib, u chinni balki bo'lib bersangiz 4-5 kishiga yetadigan sho'rva olib kelishardi. Ya'ni biz kaplar, masalan Amerikada restoranga borsangiz kap olib keladi, kichkina kapda, ya'ni biz piyoladan balki o'shanchalik, balki ozgina kattaroq. O'sha serving size'ni almashtirdik Ulug'bek aka. Ya'ni kattaroq tarayotgandan kichkinaroq bo'ldik. Nimada ham o'sha suplarda ham serving size'lar juda ozaydi. Ya'ni shunday qilib o'rgatishni boshladigan vujudni oz yeyishga. Keyin ikkinchi hafta masalan faqatgina iftor qilishni boshladik. Faqatgina iftorda juda yengil nima. Unchalik ham nima emas-ku, 3-chi haftada juda yengil, ya'ni faqatgina balki tarvuz bilan nima, feta cheese, masalan men juda yaxshi ko'raman. Hozirgi kunlarda the best dinner ever bo'lyapti, ya'ni eng yaxshi tarvuz bilan feta cheese. Ha, yaxshi. Tarvuz bilan feta cheese. Keyin 4-chi hafta faqatgina suv. Biz buni ham men ya'ni o'sha nima akamiz bilan faqatgina 5 kun qilaldik. Ya'ni 5 kun saharlikda 1 stakan suv, kechqurun 1 stakan suv nima qildik. Birinchi kun uncha qiynalmadim. 2-chi kun ozgina boshlandi qiynalish. 3-chi kun juda qiyin o'tdi. Ya'ni shu haligi vujudis уже haligi nima bo'ldi? 4-chi kun ozgina nima, ya'ni energiya nima qala, уже menimcha vujudam o'yladi. Bu nima qilmaydi, biz haligi nima saqlab qo'ygan
skladdagi narsalar deyishdi boshlovrelik dedi-da, keyin o'sha yog'larda nima qilib energiya nima qilish boshladi, ozgina energiya tejishni his qilish boshladi 4-chi kuni, 5-chi kuni ham yaxshi o'tdi, keyin 6-chi kuni o'sha saharlab nima qildik. Energiya deganingizga kattakon rahmat aytganingizga. Energiya deganingizga bitta savol tushdi. Men biladigan odamdan mana shu suv ichib mana o'sha roza tutdingiz, to'g'rimi? Sochi hop o'sha energiya qayerdan keldi? Sochi ikkita farzand tarbiyalayapsiz, bilaman sizlar, aksi juda ham faol oborasizlar, bilaman ishlaysiz. Ya'ni qattan shu sochi nima bo'ldi? To'g'rimi sochi intizom ham bormi yoki avvalambor Alloh kelgan? Aka, bizda ya'ni suv bilan 40 kungacha energiya tugamaydi, aka. Bizda vujud shunaqa bir vujudimiz mukammal shaklda yaratilganki, ya'ni vujud masalan eng kuchli sportchini ham nima qilsangiz, vujudida yog' nimasi bo'ladi, protsentiji bo'ladi. Vujud o'sha siz yemaganingizda o'sha narsalar bilan energiya nima qilsa to'g'ri, ya'ni ovqat yeb masalan saharlab zafir qilgandaqa bo'lmaydi har doim. Lekin bu, ya'ni masalan 1-chi, 2-chi, 3-chi kunlari juda o'zingizni zo'r his qilib yurasiz. Lekin o'sha ozgina boshingiz og'riydi, ozgina algi nimaday bo'lasiz 1-2 kun, lekin uni 4-chi, 5-chi kuni uni vujud haqiqatan alinaqa nima derdi? Yo'q, to'xta, bu betta ovqat kelmaydi. Biz o'z hali nima qil energiya generator ochiq sikladigan narsalarni deydi. O'sha bilan sizga nima qiladi? Bu aslida men buni arg'lash uchun qilmadim bu suv ro'zasini. Bu yerdagi 5 kunlikdagi nimam meni aslida sog'lig'idi. O'sha sog'lig'imga yana qaytinma qilish. Aslida bu suv o'riji, suv ro'zasi tavsiya qilinmas ekan arg'lash uchun. 3 kundan ko'p arg'lash uchun 3 kun ekan, 3 kundan ko'p tavsiya qilinmas ekan. Nimaga? Chunki vujudimiz shunchalik aqlliki, siz 5 kun hech narsa yemasangiz, vujud aytar ekanki o'z-o'ziga, deydi, bu odam 5 kundan beri menga hech narsa bermayapti. Hech narsa bermayapti, bundan foyda yo'q, lekin vujudga ovqat kirishni boshlaganda men kelgan ovqatlarni yana nima qilishim kerak? Stok qilishni boshlashim kerak derkanda, siz yegan narsalaringizni aslida hali reverse nimadirda, ya'ni teskarisini ishlatar ekan. Ya qarshi vujud shunchalik aqlliki, sizga qarshi ishlatib, siz men arg'layapman, zo'r kilo berasiz. Ya'ni nima, kiloingiz ozayadi. Har kuni yarim kiloga arg'laysiz. Suv ro'zasida. Ya'ni masalan, har kuni yarim kiloga arg'laysizda, lekin uje yeyishni boshlaganingizda vujud haligini ishlatmaydida, minimalni ishlatib turib qolganini stok qilishni boshlaydi. Aslida bu zararli. Biz uchun biz buni xohlamagan narsamiz, ya'ni arg'lashni xohlaganlar uchun aytaman, bu biz xohlamagan narsamiz. Bizni xohlagan narsamiz steady, ya'ni shu nimada, buni eng katta nimasi bir haftada yarim kilo arg'lash. Eng sog'lom shakli. Bir haftada yarim kilo arg'lash. Masalan, men hafta ichi vesimni ko'pincha ushlab turaman. Keyin hafta nimasida o'sha 36 soatlikda qilganimda ko'pincha o'sha yarim kilo ketadi. Keyin o'sha qolgan yarim kiloni ushlashga harakat qilamanda, keyin yana 36 soatlik qilganimda yana o'sha nima qilaman. Keyin bularni qilib bo'lganimdan keyin Ramazondan keyin doktorga bordim. Doktorga borganimda doktor aytdiki, nima xolesterolning tushibdi, normalizatsiya bo'libdi, nima jigardagi yog'lar yo'qolibdi, obezitidan hozir uje normal weightga tushibsan dedi. Ya'ni normal o'zingga tushibsan dedi. Kofta relief bo'lganda. Ha, aytdimki, yaxshi, ya'ni nima qilyapsan deb so'radi. Keyin aytdim, shunaqa nima suv ro'zasi, keyin shu sport bilan ko'proq nima qilyapman desam, yaxshi deb nima qildi. Ya'ni bu yerda tavsiya qilmoqchi bo'lganim, agar birinchi bir tozalanib olishga mana shunaqa bir 10 kungacha nima, o'zi tavsiya qilinmaydi. 10 kun roza tutgandan keyin ham masalan ertasi kuni shashlik, monti yeyish tavsiya qilinmaydi bu yerda. Ya'ni masalan bitta YouTube'da bitta youtuber bor, shu suv rozalari bo'yicha nima qiladi, kontent yasaydi. U masalan 40 kun suv rozasi tutgan va keyingi 40 kunni
Masalan, suv rozasi tugatgandan keyin sok, siqilgan sokka suv qo'shib ichishdi boshlagan birinchi 10 kun. Undan keyin faqatgina salat yeyishdi boshlagan, ya'ni 60-chi kun. 40 kun suv rozadan keyin 10 kun faqatgina suv ichgan. Keyingi 10 kun faqatgina salat yegan 60-chi kun, 70-chi kuni уже ozgina yengil narsalarda oshqozon haliga qiynalmasligi uchun yengil narsalardan boshlagan. Keyin уже 70-dan 80-chi kunga kelganda уже o'sha normal main course ovqatlarni yeyishni boshlagan. Ya'ni shunga o'xshab turib, nima, step by step ketish kerak-da. Ya'ni buni yegandan keyin anaqa nima qilinmaydi, oti nima edi? Ertasi kuni, masalan, biz birinchi 3 kunlikni qilganimizda, unda tabi bilmasdik, haqiqatan bilmasdik buni. 3 kun 1 yil oldinmi, 1,5 yil oldin bu rozadan 1,5 yil oldin biz faqatgina eshitib shunday bir qilib ko'raylik deb qilib ko'rgan edik. Lekin 3-chi kuni biz to'g'ri Open Buffetga borgan edik. Open Buffetga borib, hali ovqat yegandik. Ya'ni bu aslida juda nima qilinmaydigan, tavsiya qilinmaydigan bo'lsa, vujudga juda ko'p zarar berishi mumkin. Shu nima, rozasidan keyin doktorga borganimizdan keyin doktor ancha nimada, sana nimangda nima improvement bor dedi. Shu nimada ket dedi, ya'ni shu nima qilyapsan shunga davom et dedi. Juda ham zo'r bo'pti Farhod aytganingiz, chunki ham uzr bitta narsa aytib o'tmoqchi edim, hozir savollar ham tushyapti. Ya'ni siz doktorni kutmadingiz-da, o'zingiz boshda aytdingizki, educate yourself, ya'ni o'zingizni o'qitinglar, o'zingizlar qaranglar deb. Masalan, meni miyamga kelmagan bo'lardi, to'g'risi. Chunki men nima deydi, birov aytsa, o'shani qilishga o'rganganman-da. Siz o'zingiz harakat qilib, nima bo'yapti, qanaqa bo'yapti, kitob o'qib, odamlar bilan gaplashib, shu joyi menga juda ham yoqdi lekin. Ya'ni o'zingizni badaningiz, o'zingizni oilangiz, o'zingiz mas'ul bo'lib. Da, keyin masalan, hozir bu masalan ofisimizdan bir ko'rinish, ofisga nima narsa oldik, ofisga kelganlar bu yer nimami, jimmi yoki nimami deb haligi ofismi deb haligi o'sha ofisdagi bolalar bilan masalan arjimaniya qilish, masalan bir oy faqatgina bir oy har kuni 100 tadan arjimaniya, bir oy faqat nima boshqa narsalar qilib o'zimiz bola kichkina challenge'lar qilishni boshladik. Shu nima sport bilan shug'ullanishni boshladim. Keyin hozir new hobbylarim chiqqan, masalan, sportga juda nima qattiq kirishdim demayku, lekin qiziqishni boshladim. Ya'ni bundan oldin bilmasdim, masalan, running, yugurishni boshladim. Nimada keyin nima velosiped minishni boshladim. Ya'ni masalan, oldin 1 kilometr yugura olsam, hozir to'xtamasdan 16 kilometrgacha yugura olyapman. Masalan, eng ko'p qilganim, masalan, endi undan ko'p qilsa bo'lardi, lekin hozir coach bilan ham ishlayapman, trenerim bor. Trener sekin ketishimiz kerak deb 55 kilometrdan ko'p, masalan, velosiped mindirmayapti. Bir kunda, masalan, 2 soat ichida 55 kilometr velosiped minyapmiz. Keyin bu yerda yana bir narsa nima qilib ketmoqchi edim, Audible Books, bu hammaga tavsiya qilaman. Bir statistikani eshitgandim, Yevropa, Amerikada odamlar bir yilda 12 ta kitob o'qiydi deb, lekin Qirg'iziston, O'rta Osiyoda, endi buni qanchalik to'g'riligini bilmayman, lekin shuna deb eshitgan edim. Ya'ni 14 kishi bir kitob o'qir ekan deb eshitgandim, ya'ni o'sha nimada teskarisi. Teskarisi. Ya'ni bu Audible Books yugurish, masalan, oldin yurish yurayotganimda boshlagan edim. O'tgan yil masalan 14 tacha kitob tugatdim. Bularni o'sha average soatlar 7 soat, 8 soatdan nima ancha bir 300-400 varaqli kitoblar. Ya'ni bu juda menga hali nima bo'ldi? Oldin endi o'qirdik, endi 2-ta, 3-ta balki undan ko'p bo'lmasdi. Lekin hozir masalan, bir oyda eng oz 2-3 ta kitob tugatishga harakat qilaman. Yugurayotganda, velosiped minayotganda o'sha Audible Books'ni qo'yamanda, o'sha minib ketaman yugurayotganda. Aslida hatto shunday bo'lardiki, yurayotganimda masalan, kitob shunaqa qiziq joyga kelgan, lekin 10 ming qadamni ham bosib bo'lganman, lekin
şu kitapta eş düştüğün öyle yürürdüm de. Yani şu tüket koyun nüme bularken kızılcayı yekalı yatırıp halge nüme buladı. Yani ikide, yani bitten arsa kutuları bitten arsa kualite. Doğru mu? Asasi maksadım sonuç yürürüş. Yani iki ikilası yani bir tanesi vücutge, bir tanesi mentally akılge. Akılge yordan beradı. Yani şunu tavsiye yapardım ha. Gel nümemez. Az yine aylık 14 dolar bu sekere. Kim kitaplar diyemem de nüme ozlar kredit beradı. Aylık bitti. Kredit beradı. Şu kreditini alıp maksa buladı. Yaşı. O şey anı hani kitap beyti olsun ki şu oranda etki etmekçiydim. Anı mesela için Chicago'da yaşadığım bir akamız varla Faruk Eke kegen o şey bir gaplaşıp aldık. Ulema et oturdu. Yani maşık kılış mobayında kana kadar işhanedeki mamalarını oylayıp git olma. Yok ki kana kadar işhanede kılışım kere bugün layıkhalarını. Yok ki kitabı işit git olma. Yani bir yeçimli toplu attı. Yugur atken de veya bir hayda atken de bittiler. Yani adı mesela için kofi içi otursayız bu mamalın geçimi toplamak 8 mümkün. Lekin o şey yugurken payetti de veya bir payetti. Yaxshi bo'ldi. Farvoqa bilan ham ancha nima qildik. U ham o'sha bir-birimizga bir qarayman. Farvoqa 16 km yugurdi. Men haligi nima, men ham yugurishim kerak ekan desda keyin challenge bo'ldi. Hatto bu hozir Chicago'da bir bu pandemiya nimasida juda ko'p pozitiv effekt berdi hozir. Bizda mana shu mahalla deb qo'yamiz. Mazur biz yaşayan Mount Prospect Displays atrofida, Arlington Heights atrofida yaşaydigan akalardan, mesela hozir her shanba kunlari velosiped mingani chiqadigan akalarimiz bor. Hozir mesela ofisda, ofisda biz 4-5 kishi biz. Hammasi hozir yurish bilan, sog'lom ovqatlanish bilan nima qilsa oldin mesela menga ozgina haligi nima qilishardi, ya'ni bunaqa hayot yashasa bo'ladimi? Ular qozon kabob yeyishardi, men salat yerdim. Keyin shunday qilib, keyin hozir alhamdulillah ular ham nima, o'sha sog'lom algi pravilniy pitaniya deb qaratki, sog'lom ovqatlanish nimasiga tarziga kirib, tarziga kirishib, hozir vest tashlashib, yugurishib. Masalan, birinchi boshlaganimizda esimda bor, bularda yurlar sizlar bilan birlar yugurishga chiqamiz deb chiqdik, ya'ni ko'pi 1500 metrdan ko'p yugurish olmadi. Keyin hozir masalan uje 3 kilometrgacha to'xtamasdan yugurishyapti. Zo'r. Qolgan mana shu Chicago atrofidagi akalar ham Farruh aka juda haligi biz hali yugurishlar bilan nima qilib turadi? Inspire qilib turadi. Yaxshi. Lekin Farruh masalan Farruh sizni so'zingiz bo'ldim. Bu Audible haqida gapirayotganingizda men sizni tavsiyangiz bilan bu Super Life'ni eshitib chiqdim. Rahmat. Juda shu hozir iminda shu siz gapirayotgan hayot unsurlari, u yerda oksigen, suv, protein shular haqida gapiriladi. Yaqinda tugatdim. O'sha Audible'dagi siz endi ko'p o'qiganligingiz uchun iminda shu hozir lifestyle bilan bog'liq esingizda bo'lgan 3-4 kitobni tavsiya qilib yuborsangiz yaxshi bo'lardi. Da, nima? Oxirgi kitoblardan bittasi nima? Bu Nike ni asoschisi Shoe Dog degan bir kitobi bor. Aslida bu Nike kompaniyasini qanday qilib qurgani haqida, lekin u kishi o'zi ham nima? Atlet bo'lgan, Phil Knight va bu yugurishni aslida u kompaniyasiga qanday qilib yordam bergani haqida ham juda nima qilgan, ya'ni yugurish o'sha chidamlilik, ya'ni kelgan problemalarga, nimaga chidamlilik shu haqlardan nima qiladi, lekin meni eng ko'p haligi nima derdi, nima qilgan kitoblardan bittasi bu David Gogginsda Can't Hurt Me degan kitobi bor. David Goggins bu odam o'zi Navy Seal nimada, lekin u oldingi hayoti juda hali nima bo'lgan, o'zi qora odam, 350 pound atrofida nima bo'lgan, lekin hozir dunyodagi eng kuchli odamlardan bittasi David Goggins. Ya'ni uni ko'p odam demaydi, ya'ni bu deydi he's an animal deb qo'yishadi ko'pi. Shunchalik juda nima, juda anaqa determined, ya'ni hayotini juda ko'p qiyinchiliklar ko'rgan nimasida,
hayotida. Lekin o'shularga qaramasdan kambag'allik bo'lsin, nima bo'lsin, ya'ni masalan biz yugurishdan oldin ya qanaqa bo'larkin plan qilib aytadi, yugurmoqchimisan deydi, just nima bitta oyog'inga bir narsa kiy, yugurishni boshla deydi-da, mana ko'p o'ylanma bu haqida. Ya'ni hamma narsa mentalni deydi. Ya'ni bu masalan David Gogginsga qarasangiz, ovqat yeyish ham mentalni, ya'ni miyada ovqat yeyishni polnishni to'xtatib qo'yishdan mumkin deyapti. Apridional narsalar ham kerak emas narsalar. Sport qilish ham mentalni deydi. Ya'ni masalan vujudni qila olmaydigan narsasi yo'q deydi-da, ya'ni adapta hamma narsaga adaptatsiya qiladi deydi vujud. Ya'ni san masalan Navy'da o'qiyotganda qilgan, ularga qilgan algi zulm demak-ku, ya'ni eshitsangiz lekin zulmday hali tuyuladi. Ularga qilgan hali ispitaniyalari juda nima, qiyin. O'sha dengiz floti degan. Da, dengiz. Lekin o'shalarda o'tman hayotimda o'ylamasdim deydi. Men shular narsalar qila olaman, lekin vujud o'shanga adaptatsiya qila oladi. Ya'ni lekin biz o'shani xohlashimiz kerak dedi. Ya'ni bir vujudga try qildirib ko'r. Men buni qila olmayman desang, vujud deydi, miyada o'ladi u narsa deydi. O'shaning uchun masalan David Gogginsni masalan juda ko'p tavsiya qilaman, lekin ozgina allaqa yomon so'zlarni ko'p ishlatadi. Endi kattalar uchun da endi. Ya, kattalar uchun, kichiklar uchun emas, kattalar uchun yomon so'zlarni ko'p ishlatadi. Hozir masalan dunyodagi eng kuchli, ya'ni to'xtamasdan 100 mil, ya'ni bilmayman 200 kilometrga yaqin to'xtamasdan yugura oladi. Undan nima? Shunaqa ultra marafonlar bor, shularda qatnashadi. Ishi 70-80 kilometr, 70-80 mil uzoqda velosipedda boradi. Nimada? Ketyotib velosipedda keladi, kelyotib yarmigacha yuguradi, shunaqa nimasi bor. Shunaqa bir boshqacha bir odam. David Gogginsni nima, Can't Hurt Me David Gogginsni tavsiya qilaman, shuni o'qisalaring yaxshi. Keyin sport haqida endi bu Autophagy degan kitob bor. Bu sizlarga aytib bergan vujudni ishlash nimasi, funksiyasi haqida shu kitob bor, ya'ni nima qilish mumkin. Hatto hozir Instagram nimamda yegan ovqatlarimni ham masalan what I eat deb nima yeyman degan bitta sahifa ham ochdim. O'sha yerdan masalan yegan narsalarimni suratga olib ham tashlayapman. Zo'r qilsiz shuni. Ya'ni o'sha yerdan nima qilishlar ham mumkin. Endi kitob masalasida balkim uni ham qo'yishim mumkin, lekin hozir masalan eshitayotgan kitobim bu bola tarbiyasi haqida. O'tganda siz tashlagandingiz Collapse of Parenting degan uni eshitdik masalan. 3-ta kitobim shu bola tarbiyasi haqida bo'lyapti. Hozir How to Raise Curious Kids degan bir kitob o'qiyapman. Aslida bitirdim, ya'ni bolalarni qanday qilib haligi creative kids deganim. Creative hozir o'shani qayerga kirasiz, qidiraman. Avtorini bilasizmi? How to Raise Creative Kids. Avtorini esimdan chiqarib qo'ydim. Mayli, topamiz. Yo'q, o'shan bir zo'r savol berdilar. Lekin o'sha siz masalan tavsiya qilgan kitob ham yaxshi edi. Shu Audible ko'p nima? Ya'ni o'shini nima qilishlaring mumkin, qarashlaring mumkin. Rahmat Farux, juda yaxshi bo'ldi. O'shani Ulug'bek aka siz nota oldingiz-a men ko'chada edim. Men oldim, mana hozir. Yo'q, zo'r bo'ldi. Lekin ba'zini unutdim. Yo'q, Gulshanbek yaxshi aytdilar. Mana hozir Farux bey bir nechta kitoblarni aytdilar. Gulshanbek, rahmat savol uchun. Demak, shu Dog, Phil Knight tomonidan men anaqa Zoomdagi chatga yozdim. Keyingisi Super Life, Darren Olien tomonidan yozilgan. Yana bittasi bo'lsa Can't Hurt Me, David Goggins tomonidan yozilgan. Shu kitoblarni maslahat berdilar. Keyin bir qancha o'sha nima deydi, farzand tarbiyasi bo'yicha o'sha Leonardo Sachs degan psixolog olim bor, o'sha bo'yicha. Farux bey, bir odam savol so'rovdilar. Mana misol uchun ular yozdilarki, losing more weight more than it needed, isn't it harmful? Ya'ni keragidan ortiq vazn tashlash bu tanangizga ziyon emasmi? Qachon to'xtatasiz yoki qanchagacha ushlab turmoqchisiz? Shunaqa savollar bo'ldi.
Hozir masalan men obezity bo'lganimni doktor aytganda, sen obezity bo'lsan, birinchi klass kasal, ya'ni aslida ikkinchi klassi u kasallik, ya'ni birinchisidan uncha nima emas-ku. Deganda buni qanday qilib bo'lishaydi? Ya'ni masalan, oldin eshitardim BMI degan body measurement index degan shunaqa bir nima bor. O'zbekchasini, o'rischasini bilmayman. O'sha yerda sizda bo'yingizga, kiloyingizga, ya'ni nimangizga qarab turib, necha kilo bo'lishingizni aytib beradigan bir nima, hisoblash. Ya'ni bizda ko'pincha aytadiki, bo'yingiz qancha deydi? 170 desangiz, okey, siz 70 kilo bo'lishingiz kerak ekan deydi. Ya'ni boshida 1 deb qo'yishda bizda shunday hisoblashadi. Lekin bu yerda siz yoshingizni, nimangizni, hamma narsangizni qo'yib turib, BMI deb qo'yadi. BMI indeksiz nima? Lekin albatta, masalan masalan, keyin o'yladimki, men nima zobda ham kasallik bo'lishi mumkinmi? Ya'ni zobdagi kasalliklar ko'p odamda semirib ketish sabablaridan bittasi zob kasalligi. Buqoq kasalligi. Buqoq, ya. Buqoqni funksiyalarini o'rganib chiqsam, aslida bizga ochlik hissini beradigan bu buqoq ekan. Ya'ni juda bir noyob bir nima ekanda, organ ekan bizning vujudimizda. Juda ko'p funksiyalari bor ekan. Ya'ni buni hatto oldirib tashlasa nima bo'larmikin desam, buni oldirgandan keyin kelib chiqadigan juda ko'p kasalliklar ham bor ekan. Masalan, ochlikni his qilmaysiz deganda arg'lab ketasiz ekan. Bu arg'likdan kelib chiqadigan kasalliklar bor ekan. Ya'ni bu narsalar hali sizda xohlay nima, ya'ni ekstrem narsalar qilmaslikka nima qilar ekan, ya'ni aslida tekshirtirish kerak agar kasal bo'lmasangiz. Keyin doktor san obezity degandan keyin buni qanday hisoblashdi, ko'rsatdi. Keyin buni o'rgangandan keyin aslida zarar, ya'ni hamma narsani ko'pi zarar. Masalan, meni hozir idealni nimamga tushish uchun yana bir 5 kilo yo'qotishim kerak. Masalan, 165, 100 balki 60 ga tushsam, keyin o'sha 60 bilan 65 ning orasida kelib ketsam ham men yaxshi deb. Hozir 70 da turibman. 170 da, lekin bir yana bir 5 kilo bersam kiloda qanaqa bo'ladi 170 deganingiz? Ha, nima? 72 kilo. 72 kilo. Ya, hozir 98 99 dan 76 ga tushdimda. Aha. Endi hozir o'shani bir 72 ga tushursam, o'shanda aslida nima bo'ladi? Lekin unda uncha hozir nimam yo'q, hali dardim hozir kilo tashash emas, shu kiloni ushlab turish. Nimalar qilasiz ushlab turish uchun hozirgi narsada davom etasiz? Hozirgi nimada, mana shu hozir yangi hobbilarim dedim-ku, yugurish va nima, velosiped bo'lyapti. Bunga hozir suzishni ham qo'shmoqchiman. Nimaga suzishni qo'shmoqchiligimni ham aytaman. Suzishni qo'shmoqchiligimiz sababi hozir shu bir oydan beri ko'p o'ylanib, nima qilib, shu Amerikada va dunyoda triatlon nimasi bor, dunyo triatlon federatsiyasi bor. Bular Ironman nimasi, anaqa estafeta deysizmi yoki maraton deysizmi, shunaqa bir nimasi bor. Bu nimada 3 ta narsa qilinadi, Ulug'bek aka. 3.8 kilometr suzasiz, keyin 180 kilometr velosipedda yurasiz, keyin 42 kilometr marafon yugurasiz. Bu bir kunda bo'ladigan nima? Bir kunda, ya'ni arqa-arqaga bo'ladigan bir istafeta. Ketma-ket bo'ladi. Ketma-ket bo'ladi. Va buni cut-off time deb qo'yadi, ya'ni oxirgi nimasi 17 soat. 17 soatning ichida siz shu hamma narsani chiqishingiz kerak. Hozir bu uchun adanna bitta nima trener nima qilganman. Trener bilan ishlayapman. Buni Ironman deyishgandan keyin hozir masalan Kansasda bitta akamiz, keyin Chicagoda ham yana bitta akamiz qiziqish bildirib, ular ham shunga qatnashgan, tayyorgarlik ko'rishyapti. Hatto nima billa gaplashib, ba'zi narsalar nima qilyapmiz. Ya'ni bu hozirgi nima cel shu Ironmanni o'tish. Omad tilayman, barakalla. Aytaman, bunga masalan haftada eng oz bir 12-13 soat workout qilish kerak, ya'ni treningga. Ya'ni buni qiladigan bo'lsam, hali vest baribir tushadi, uncha hali vestda уже hali to'xtatish uchun emas, endi faqatgina sog'lom yeyish nimasini qarayapman, ya'ni qanday qilib sog'lom yeyish
nimasi bor. Turmush tarzi. Go'shtda, masalan, go'sht masalasidan ozgina ko'nglim qolganini sababini ham aytib beray. Go'sht masalasida ikkita nima ko'rdim. Ulug'bekka buni ham yozib qo'yishingiz mumkin. Ikkita dokumentari. Bular bittasi The Game Changer degan, o'rchasini bilmayman. Keyin ikkinchisi What the Health degan, degan dokumentari. Bu yerda Game Changer'da aslında vegan atletler haqida, vegan sportçılar haqida nima qilinadi. Yani vegan bo'lishda foydalari, yani go'sht yemasdan plant-based diet'da, yani faqat yine ot, o'simli sabzavotlarda, o'simli sabzavotlarda yeb qanday qilib vujudni nima qilish. U yerda masalan aytiladiki, go'sht inflammation qiladi, ya'ni inflammationni ishiradimi? Ya'ni prosta ishirmaydi, nima qiladi? Vujuddagi masalan bironta kasal joiz bo'lsa, o'sha yerda yallig'lantiradi. Ha, kasallik nima qiladi va vujudga anaqa yomon reaksiyasi ko'proq. Bu testlarni qilishibdi masalan, mana shu ikkita nimada kimlar bilan, masalan bitta gruppa bilan test qilishgan, bular o'sha Minnesota'danmi yoki Ohio tarafta bitta community'dan shunaqa kasalliklari bo'lgan, davleniyalari bo'lgan, nima diabet kasalliklari bo'lgan odamlarni to'plashib, ularga bir hafta faqatgina go'shtsiz ovqatlar bilan nima qilishadi, bir haftadan keyin analizlarni olishgandagi nimalar, o'zgarishlar natijalari, o'sha testlar ko'rsatishadi. Keyin faqatgina masalan vegan bo'lib, ya'ni vegan ovqat yeb sport bilan shug'ullangan insonlar ko'rsatishadi. Ya'ni bu yerda masalan travmaga uchraganlar vegan bo'lib, vegan bo'lganlar bilan vegan bo'lmaganlarni travmalari qancha, masalan aytaylik 3 oyda tuzalib ketadigan kasallik, lekin vegan bo'lganda bu 1.5 oyda vujud o'zini o'zi nima qilishi tezroq bo'ladi. Bu masalan recovery deydi-ku, davolanish tezroq bo'ladi. Shu narsalarni shular ko'rgandan keyin aslida nima ozgina yeyish nima ham qoldi. Keyin What the Health'ni ko'rgandan keyin umuman go'shtlarga bo'lgan sevgim ham ozayib ketdi. Oldin juda ko'p go'sht yerdim. Bilaman, eng zo'r shashlik qiladigan siz edingiz Chicago'da. Nima hozir endi pulga qilyapman deydi. Yaxshi. Oldin chaqirsa qilib berib o'sha yerda o'zim ham yeb kelardim, hozir endi pulga qilyapman. Yo, yaxshi aytdingiz. Yo, kattakon rahmat. Hurmatli bizani kuzatayotgan millatdoshlar, vatandoshlar, qardosh mamlakatlarda kuzatayotgan hurmatli muxlislarimiz, o'sha Farruh bey aytgan 3 ta kitobni, keyin o'sha anaqa documentary dedilar, o'shalarni hozir Zoom'da yozdim. Xudo xohlasa o'sha Facebook'ga buni yoki YouTube'ga live qilganimizda harakat qilamiz, o'sha YouTube tagida yoki Facebook'da mana shu maslahatlaringizni berish, ya'ni kitobni, keyin Amazon link beramiz yoki nomini beramiz, nom bilan avtorlari. Albatta bu kitoblar ingliz tilida, lekin menimcha mashhur kitoblarga o'xshab ko'rindi. Bunda nimalari ham bor ekan, haligi. Bor ekanmi? Qilingan nimalari bor ekan. Zo'r, zo'r unaqada. O'sha What the Health'da aslida Amerikadagi sistema qanchalik nima bo'lib ketganini, ya'ni masalan cancer nima foundationlar, rak bo'ladi. Bular hammasi go'sht go'sht chiqaradigan kompaniyalardan juda ko'p donationlar olishar ekan. Va ya'ni masalan Heart Association'da nimasida masalan baconni ko'p reklama qilishar ekan. Ya'ni juda ko'p shu narsalarni juda masalan o'shandan keyin balkim algi processed foodga nima bo'ldi. Lekin shu oxirgi nimalar, shu Iron Man'ga nima qildik? Xudo xolasa sizlar ham support qilsalaring. Bizga e'lon qilsangiz bo'ldi, support qilamiz. Hozir Iron Man nimda ko'rib turgani, o'zbek tilida gap bor, odam emas ekan deydi. Hozir shartlarini ko'rib odam emas ekan. Rostdan ham Iron Man ani eng kuchli odam ekan. Nima qildingiz? Bir masalan, arg'laganingizdan keyin endi nima? Arg'ladim, endi nima bo'ladi? Hali o'zingizga yangi bir nima hadaflar qo'ysa, juda ham zo'r. Ko'proq bo'lar ekan. Juda ham zo'r, mashalloh. Mashalloh. Ulug'bek ancha ko'p gapirmoqchiman. Yo'q, menimcha juda ham zo'r bo'ldi. Juda ham zo'r bo'ldi. Menimcha hozircha ortiqcha savollar yo'q, chunki men qaradim savollarga.
hozir ham misol uchun Zoomdan kelgan savollarga o'sha javob berib ketdingiz. Bilaman siz ham ishli odamsiz, lekin anaqa xudoga shukr anaqa bitta narsa to'g'risida gapirmoqchi edim. O'sha Oydin Solihning kitoblarini qaradim. O'zbek tilida bor ekan. Haqiqiy tibbiyot yo'qotilgan shifo izidan o'zbek tilida bor ekan bu kitob. O'sha aytdingiz-ku, odamlar Google qilib ko'rsanglar chiqadi bu kitob. O'sha yerda bor dedingiz-ku. Shu ko'pchilik aytibdi, mazza qilib ko'rdik. Katta rahmat. Ko'pchilik sizga o'sha tashakkurni bildiribdi. Alloh rozi bo'lsin. Juda ham ancha zo'r bo'ldi. Endi xudo xohlasa biz ham endi boshlaymiz. Ani Bezod Azimov aytibdi-ku, sizni kutib edik prezentatsiyada. Mana webinar o'tkazdik endi. Biz ham boshlaymiz. Ya bemalol nimada agar odamlarda o'zlarini bir savollari bo'lsa, Facebook yoki email yozmoqsa, bemalol qo'ldan kelgancha javob beraman. Bo'ldi, shunaqa qilamiz unaqada. Shu Farruxbek, sizga kattakon rahmat. Yaxshi, Alloh rozi bo'lsin. Katta rahmat. Aham, hurmatli bo'lmadi deb umid qilaman. Yo, juda ham zo'r bo'ldi. Juda ham zo'r bo'ldi. Nima deydi? Anu, mana bunaqa narsa-da, masalan, hozir televizorda chiqib, masalan, Barak Obama yoki Trump yoki Oprah chiqib gapirsa, qanaqadir uzoq eshitiladi-da. Ya'ni, endi bular endi anaqa deb qo'yasiz, masalan, yo, mana bilamiz bularni, o'zimizdan ukamiz, millatdoshimiz, mana oilalarni ham bilamiz. Mana shu narsa gapirdilar, mana shunaqa bo'pti. Mana shu orqali qildilar deb buni gapirish bu endi boshqa narsa-da, ya'ni sizga yaqinroq bo'ladi. Mana hozir ham bir akamiz yozibdilar. Rahmat, ko'p foydali ma'lumotlar oldingiz deb. Farruxbek, kattakon rahmat. Xudo xolisa, o'sha sizni Instagramda kuzatishda davom etamiz. O'sha o'zingiz o'sha yeyotgan ovqatlaringizni ham qo'yibsiz. Endi har holda mantiqni oshga o'rgangan odam nima deydi? Qiziqamiz-da endi muvaqqatlar yilyapti hozir o'zida. Men o'tganda aytayotdim, yana bir ikkita nima aytib ketay. Ochlikka o'rgangandan keyin aslida keyin ochlikda o'ziga yarasha kayfi ham bor, ya'ni och yurish ba'zan kayf beradi, ya'ni insonga. Ba'zan masalan bo'ladi, ko'p ovqat yeb qo'yib, o'tganda masalan shunday bo'ldi Ulug'bek aka, bir ya'ni ovqat yeymiz, ba'zan bitta joy borib qolamiz mehmondorchilikka, o'sha yeyiladigan ovqatlarimizdan yeymiz. Keyin masalan bir kun shunday bo'ldiki, bitta joyga borib qoldim, juda ko'p ovqat lar keldi shuni. O'shalarni yedingda, keyin uyga kelib, hech hali nima bo'la olmayapman-da, qorin bu bilan yotsam uje bo'lmaydi dedim-da. Keyin o'sha hali pasta treadmillimiz bor-da, tushib 100 minut примерно hali 60 minut yurdim, 40 minut yugurdim. Keyin qarasam 1000 kaloriya yoqibsan-da. O'shanda keyin hazm bo'ldi deb o'yladim-da, keyin yotdim-da. Masalan, uje sizga yoqmay qoladi, ya'ni har doim bo'lish, nima bo'lish, ya'ni och qolganingiz naborot och bo'lib yurishlik haligi uni bir nimasi bor, hali o'ziga gashti bor. Bittasi TED Talks bilasiz, TED Talksda bittasi chiqqan edi shu sog'lom hayot bo'yicha. Keyin bittasi so'rayapti-da, sizlar nima ovqat yeyslarmi, o'zi qanday qilinmoq lozim desa, biz ochmiz, 10 yildan beri ochman deyapti-da. Hayotda o'zgarishi bir nimasi bor, lekin hamma narsadan tatib oz-oz, ya'ni sunnatga muvofiq nimada o'rta yo'lni tanlab, o'sha oz yegan nimada nima qilsa, menimcha eng yaxshi o'sha bo'ladi. Ya'ni biz boshqa anaqa Yevropa mamlakatlarining dietalari uyoq-buyoq demasdan, biz o'zimiz Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan gaplarini aytgan qilgan nimalarini, amallarni qilsak, menimcha o'sha bizga yetadi. Lekin biz o'sha o'zimiz bilmaganimiz uchun bu narsalarni ko'p haligi neglect qilamiz, haligi. Ya'ni e'tibor bermaymiz, beparvo bo'lamiz. E'tibor bermaymiz, lekin hozirgina qarasak, uni 1400 oldin, yil oldin aytilib ketgan narsa. Farruxbek, uzr anaqa, hozir endi tugatamiz dedik, savollar yana kelyapti, mumkinmi? Ikkita savol. Bo'ldi. Shu anaqa bir akamiz yozibdilar, faqat suv ichsa sodium tushib ketmaydimi deb. Ya sodiumda o'zini masalan leveli bor, vujud o'zi u levelda ushlab turarkan. Hatto biz masalan mineralni suv ichganimizda ham u sodium faqatgina nimalardan olinmaydi-da. Ovqatlardan olimi juda ko'p narsada sodium bo'lgan uchun o'sha level ushlab turishga yetadi, lekin nima ozayib ketmaydi. Ozayib ketmaydi, ha. Yana bitta anaqamiz yozibdilar. Menimcha juda ham chiroyli savol, mana shu savolni. Masalan, bitta
o'rtog'im endi musulmonman, sen endi men aytdim-da 30 kun roza tutamiz dedim-da. Keyin u aytdiki, o'sha roza paytida menga qaradi dedi, ovqat yemasang dedi, immunitetin tushib ketmaydimi dedi. Hozir koronavirus hamma yoqda, immunitet masalasi nima bo'ladi? Bu yerda ham bitta opamiz yozibdi-lar. Nima anaqa nima dedi, ko'p och qolib yursangiz immunitetingiz tushib ketmaydimi? Shu to'g'risida ham o'yladingizmi deb? O'yladim, hatto nima ayam juda nima qiladi, bechora o'g'lim arg'ilab ketdi, ovqat yemaydi, kasal bo'lib qolasan deb juda ko'p ayam nima qiladi. Ya'ni sizga kerak sizga kerakli bo'lgan narsalarni yesangiz, masalan, oz bo'lsin, masalan, yashilliklar. Ko'p masalan proteinlar boshqa bitta doktor bor, men sizlarga hatto o'sha linkini ham tashab qo'yaman, shuni ham bir ko'ringlar. Bülent Aydoğan, balkim siz ham taniysiz u kishini. Nimada bir turk professor bu yerda. O'zi qalb kasalliklari bilan bir 3-4 yil oldin juda katta operatsiyalar o'tkazgandi. Keyin u ham shu masala bo'yicha researchlar qildi. U bir ikki marta seminar qilganda ko'p odam proteinni qayerdan olamiz agar go'sht yemasak, bu narsalarni yemasak deganda bir aytgan gap bordi. Ya'ni mol qayerdan olsa, san ham o'sha yerdan olasan deb. Ya'ni o'tdan mol o'tdan oladi, san ham o'tdan olasan deb hali nima qiladi. Ya'ni ko'p bizda anaqa nima bor? Menda ham o'sha bor edi. Anaqa nimadir-da assumption, ya'ni ko'p o'ylaymiz, masalan, ko'p vitaminlarni biz boshqa narsalarda deb o'ylaymiz. Masalan, non ham yeyish kerak, nonda fiber bor, u bor, bu bor deymiz, lekin fiber bo'lgan juda ko'p narsalar bor. O'sha aytaylik, o'sha vitaminlarni boshqa joylardan ham oz shaklda yeganimizda ham olishimiz mumkin. Hatto bu vujud aytganimda oshqozonni faqatgina hazm qilish funksiyasi bu funksiyalardan bittasi. Qolgan funksiyalari bor, bular sizni immunitetingizni kuchaytiradigan, ya'ni o'sha ichdagi kasalliklarni tozalab vujudni nima qiladigan haligi nimasini kuchini ko'paytiradigan funksiyalari ham borda. Siz och qolganingizda, ya'ni och qolganda deganda kunlab ovqat yeyish emas, ya'ni o'sha kunda masalan ikkita o'yin, masalan ikkita nima, ikki vaqtda ovqat yesangiz, o'shalarni ozroq yeyishlik, ya'ni to'ymasdan turishlik, ya'ni sunnatga qaraganimizda dasturxondan to'ymasdan turishlik. Ya'ni haligi ba'zilar aytishadi-ku, haligi yana bir qoshiq yesam nima o'lardim deb. Yo, haqiqatdan ya'ni bir qoshiq unchalik emas-ku. Haligi to'ymasdan turishlik o'sha sizga yetadi och qolishlik masalan. Nimasida? Menimcha nima teskarisi bo'ladi, ya'ni och qolib immunitetingiz yana ham kuchayadi. Ovqatni ko'p yeyishda emas, immunitetni kuchayish, ya'ni aslida vujudda sizni o'sha nima oshqozonni hazm qilish funksiyasi emas, boshqa funksiyalarni ishlatishi o'sha sizni kuchingizni orttiradi. Yaxshi aytdi shuni. Yana shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, hali boshida seminarni o'shandan boshladingiz, ya'ni aytdingizku disclaimer deb, ya'ni men doktor emasman, mashina narsalar bo'ldi menda debdi. Ya'ni o'sha gapingizni eslatmoqchi edim, chunki bu yerda bitta opamiz ham yozibdilar, ya'ni o'sha nabaviy tibbiyot bo'yicha tabib yoki hakim supervizorligi ostida tozalanish, detoks boshlashni tavsiya qilgan yaxshi debdi. Ya'ni aytmoqchimanki, bu yerda Farruh bedan biz iltimos qildik, ya'ni kelib o'sha ozdingiz, nima narsalarga rioya qildingiz, o'zingiz shu o'zingizdan kelib chiqib bizga aytib bering shuni deb. Men juda ham xursand bo'ldim, Farruh aka, siz biz bilan o'rtoqlashdik, shu bilan birga men doktor emasman, menda shunaqa narsa bo'ldi, o'qidim, buna qildim deb, ya'ni gapirib berdingiz. Shunisi ya'ni juda ham zo'r bo'ldi. Hozir yana bitta oxirgi savol bor. Bek degan akamiz so'rayaptilar, gapirsa bo'ladimi deb. Bemalol o'zingizni unmute qilib gapiring, Bek. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Farruh akaga savol beraman dedim shu. Bemalol. Aytib qo'ydim. Yo, rahmat. Birinchidan hamdlarga kattakon rahmat. Chicago da shunaqa. Sizlar biz uchun, masalan, boshqa stateglar uchun blueprintslar. Sizlarga qarab ko'p narsani aniq qilamiz. Iltimosim bor edi, masalan, hammamizda bu yerda Amerikada yoki O'zbekistondan tashqarida yashayotganlarda bitta hammamizga muammo emas, nima deydi? Dardimiz bor. Farzandlarimizni qanaqa tarbiyalaymiz deb yo'da. Masalan, farzandlar ko'proq o'z uyda o'zbekcha, Amerikaga boradi. Sabablardan bittasi tanishimni farzandi
anaqa kindergartenga borgan, keyin bir oiladan keyin siqilib o'rgan, yig'lab kelgandi. Keyin nima desa, adasi bilan sekin gaplashsa, who am I deganda, "Voy, I'm not a Christian, I'm not an American." O'zini identifikatsiyasini yo'qotib qo'yish, nima deydi? Yo'qotib qo'yish emas, kimligini bilishga qiynalgan. O'sha mavzuda bitta anaqa qilsanglar, nima deydi? Seminar mı? Webinar. Webinar. Kim nima qilyapti, qaysi kitoblarni o'qishyapti? Imanda bizda masalan Pokistonda community'si bor, Turklarning community'si bor, Arablarning community'si bor. O'zimizning community unchalik darajada kuchli emasdi. Na Pokistonlilarga qo'shila olasiz, na Amerikaliklarga qo'shila olasiz. Qanaqadir qiynalib qolgan, bizni sezmagan yoshlarning o'zida lekin bor, subconsciously baribir ta'sir qiladi. Yibdoda culture dominant bo'lganligi uchun o'zimizda daje o'sha mavzu bizga juda qiziq bo'lardi. Agar silaq masalalar boshqa hech kim qilmaydi. Kattakon rahmat. Kattakon rahmat mana shu mavzuni aytgan chunki bizani ichimizdagi og'riqli mavzu, ya'ni shunchalik ota bo'lib uyalmasdan Zoomga chiqib shu mavzuga bizga shu mavzu to'g'risida webinar qilishimizga bir proposal deydi-ku. Tavsiya qilganingiz uchun kattakon rahmat. Xudo xolisa, farqi to'g'rimi? O'ylab ko'ramiz, xudo xolisa. Ha, aka, yo'llaringiz. Kattakon rahmat. Tema, ya'ni siz aytmoqchi hammamizni og'rig'imiz, ya'ni hatto shu O'zbek Chicago'ni ya'ni eng dozal mavzulardan bittasi shu bolalar tarbiyasi. Biz har turganimizda bu haqida o'ylaymiz, lekin xudo xolisa buni ham qilamiz. Xudo xolisa qilamiz, xudo xolisa. Prezidentimiz Olim aka Sharipov bilan ham gaplashib, o'sha kengash a'zolarimiz bor. Ya'ni hammamizga kerakli bo'lgan mavzu bu. Rahmat kattakon. Xudo xolisa, keyingi webinarimizda shuni qilamiz. Farruxbek, oxirgi savol. O'zim o'ylab turdim-da, uzrlarga. Eng qitimiri o'zimman. Mamnaqa narsa aytdingiz-da, masalan, ko'pchilik aytdingiz-ku, bolalarim bilan gaplashyapman deb, kattakon rahmat. Ya'ni bolalarimga ham tushuntiryapman shu narsa to'g'risida, deb. Masalan, to'g'risini aytaman, uyimizda masalan, ikkita qiz farzand tarbiyalaymiz. O'g'li bor oilada o'sganman. Okay. 5 ta o'g'il nima deydi oilamizda bo'lgan. Oyimlar 3 mahal ovqat pishirardilar. Umrlari uzoq bo'lsin. Ya'ni endi har holda O'zbekistonda yoki o'sha paytlarda o'sishi zo'r tomoni, har holda organik ovqat yeb katta bo'lganmizda. Avvalda Amerikada endi misol uchun har xil joylardan ovqatlanamiz yoki uyda ikkita qiz tarbiyalaymiz. Mayinda qizlarni nima yeyish kerak, qanaqa narsa yeyish kerak, mayinda farqiga bormayman. Chunki menga kofe bilan shirinlik bo'lsa bo'ldi, borib yeb ishimni qilib o'tiraman deb. Mana shunaqa narsa. O'shanga ya'ni organik degan narsani aytdingiz, ya'ni organik ovqat yeyish. Nima deydi? Menda bir anaqa bo'lgan, o'zi ko'pchilik o'zi millatdoshlarimiz bo'lgan paytda o'zi organik degan so'zni ham ishlatmaymanman. Ya'ni odam takabburlik qilayotganga o'xshaydi yoki "Ey, sizlar shunaqa ovqat yeyasizlarmi?" deganga o'xshaydi-da, lekin Hamza Yusufdan eshitganman, masalan, Shayx Hamza Yusufni ko'p kuzataman. O'sha odam aytdilar-da, qimmat bo'lsa ham iltimos organik yediringlar, ya'ni ingliz tilidagi bor-ku, "You are what you eat." Nima yesang shunaqa fikrlaysan degan ma'noda-da. O'shanga organik dedingiz, ya'ni qanchalik shu narsaga rioya qilasiz, misol uchun sal qimmatroq deb aro organik. O'shanga nima narsalar olasiz shu to'g'risida aytvarsiz. Endi nima? Bizda bir organik, hamma narsani organik qilib ko'raylik deb nima bo'lgan bo'ludi. Lekin unga ham o'sha siz aytmoqchi organik juda qimmat, nimadan masalan Whole Foods'dan narsa olishlik balki har doim nima bo'lmaydi, lekin main narsalar bor aka biz organik ishlatadigan. Masalan uyda har doim masalan o'sha narsalar organik bo'ladi. Masalan aytaylik sut bolalar uchun organik, tuxum organik, keyin masalan pomidor yoki tam kartoshka o'zi ko'p yemaymiz, lekin olsak ham o'shini olishga harakat qilamiz. Keyin yog'lar masalan keyin yana nima bo'lishi mumkin. Keyin hali hozir masalan pastalar olyapmiz, lekin ular ham chickpeasdan qilingan yoki boshqa narsalardan qilingan, gluten free bo'lgan nimalardi. Ular ham ko'proq organik bo'ladi. Shunaqa bir main nimalarimiz bor, ularni har doim organik olamiz. Lekin masalan qolgan narsalar uncha nima bo'lmasligiga qaraymiz, ya'ni GMO deydi-ku, o'sha eng yomoni o'sha. GMO bo'lmaganligiga qaraymiz, lekin siz aytmoqchi qiyin bu narsa. Men yana nima qilib o'tmoqchiman, ya'ni
ayolimga katta rahmat. Uyda 3 ta erkak bor. 3 ta erkakka 4 xil ovqat qiladi. Bolalar ham 2 ta o'g'lim bor. Ular ham har xil yeyishadi. Bittasi boshqasi yemaydi. Lekin in general bu narsa masalan bolaga ham tushuntirsa bu sog'lig'iga zarar. Bunda o'sha siz aytmoqchi men masalan Shamil Alauddinovni hali ko'p nima qilaman. Uni masalan ba'zi masalan ichadigan turmerik degan turmerik bor-ku, turmerik suv ichadi har kuni saharlab masalan. Mana o'shani ichishga harakat qilaman. U antioksidant deb qaradi, o'sha vujuddagi inflammationlarni nima qiladigan. Zarchava deydimi, turmerik to'g'rimi? Zarchava sariqda. Ha, sariqda. Keyin masalan o'sha haligi keyin juda ko'p suv ichaman. Bir kunda 1.5-2 litrga yaqin suv ichaman. Shu narsalar endi hozir hali birinchi marta bo'layotgan uchun ko'p narsalarda hali nima bo'lib ketdi, hayajonda. Lekin ya'ni shular. Yaxshi, zo'r. Kattakon rahmat. Voy, qo'ynim nima deydi? Taskin topdi chunki savollar bor edi, odamlar ham savol berishdi. Kattakon rahmat. Yana bir marta Kattakon rahmat Farruh bey, Alloh rozi bo'lsin. Sizga ham rahmat. Ya'ni nima qilib eshitib, hali nima qilmaganlar uchun. Xudo xolisi buni nima deydi? YouTube'ga qo'yamiz, Facebook'ga qo'yamiz. O'sha yerda ko'rishinglar mumkin. Farruh bey aytdilar, mani ya'ni o'sha YouTube'da savollar qoldirsanglar, biz Farruh bey'ga uni aytamiz yoki Facebook'da kommentlar qoldirsanglar, Farruh bey'ga albatta buni aytamiz. Xudo xolisi bu suhbatni yana davom ettiramiz. Bizani uzoq yaqindan kuzatganligingizga kattakon rahmat. YouTube'da kanalimiz bor, ya'ni subscribe qilinglar, like bosinglar yoki dislike bosinglar, o'zingizga qarab. Yana qaysi mavzuda bizani webinar qilishimizni xohlaysizlar? Mana bu Bek akamizga o'xshab, bizga email yozinglar, Facebook'da tushuntiringlar yoki YouTube'da tushuntiringlar bizga aytsanglar. Xudo xolisi kelajakda yana millatimizga mos, millatimizga xos, millatimizga foydali bo'ladigan shunaqa webinarlar qilishda inshaalloh davom etamiz. Farruh bey kattakon rahmat. Hammangizga kattakon rahmat. Rahmat katta, sog' bo'ling.